بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بس بني النظير غزاتنا تقعد كان ديك وبني النظير ده بقان إشلا نعم عيت بوتيك ونش ده إفك واقع سا عيش نعم زيك تخمات قلنش لغا وصحابة لن أرتس تيك بعض بر أرش لن شخش لغا وعبد الله بن أبي بن سلول النبي صلى الله عليه وسلم نسبتا نعيت كان يبلر narsalarni hammasini o'tib bo'lgan edik. Bani Nadir g'azotidan keyin ulamolar keltiradigan g'azot bu Xandaq g'azoti yoki Ahzob g'azoti. Xandaq yoki Ahzob g'azoti. Hizb degan jamoa degan, Ahzob degan jamoalar degan, jamoalar jangi yoki Xandaq degani Xandaq qazilgan edi. Shunga nisbat berilib ikki xil nomi bor. Va bu g'azotimiz 5 hijriy Shavvol oyida bo'lgan. Ahzob g'azoti 5 hijriy Shavvol oyida bo'lgan. Eng katta g'azotlardan Badr qachon bo'lganda? 2 hijriyda, Uhud 3 hijriyda va Ahzob g'azoti nechinchi hijriyda? 5 hijriyda bo'lyapti. Va hozirgi kunimizgacha yahudlarning 2 qabilasi quvildi, 3 edi. 2 qabilasi quvildi. Bular Bani Qaynuqo bilan Bani Nadir quvildi hozir Madinadan. Bitta qoldi. U qaysi? Bani Qurayza qoldi. Uni masalasini keyin bu g'azotdan ko'ramiz inshaalloh. Xo'p, Muhammad G'azzoliy aytadiki, bu g'azot haqida u odamning so'zlari sirat yoki tafsirda ham ko'riladi. Tafsirda agar Iroqqa taalluqli bo'lsa yoki boshqa hikmatga taalluqli bo'lsa keltiriladi. Lekin u odam o'zi Mu'tazililigida hamma bilsa kerak. Shu kishi aytadiki, bu Ahzob g'azoti yutqizishlik g'azoti bo'lmagan, balki qiyinchilik g'azoti bo'lgan deb aytadi. Haqiqatan ham Ahzob juda ham eng qiyin g'azotlardan bittasi. Nima uchun qiyinligini hozir ko'ramiz. Endi bu g'azotning sababi. Har doimgidek har darsda aytib kelamiz. G'azotning birinchi nomini, yilini, keyin nimasini aytyapmiz? Sababini aytyapmiz-a. Bu g'azotning sababi. Bunga asosiy sabab ana shu Bani Nadir qabilasi bo'lgan. Chunki Bani Nadir Madinadan quvilgandan keyin butun qavmlarni jamlab turib, Nabiy sollallohu alayhi vasallamga qarshi urushga chorlagan. Bu g'azotning sababi kim ekan? Bani Nadir. Badrning sababi? Karvon edi, ha? G'animi uchun chiqilgan. Uhudning sababi? Badrdagi qasos edi. Va mana bu Ahzob g'azotining sababi uni shu Bani Nadir quvilgandan keyin chidomasdan qolgan qabilalarni gijgijlab nimaga qarshi? Nabiy sollallohu alayhi vasallamga qarshi jamlagan. Ular qayerda yashagan? Bani Nadir ham hammasi Xaybarda yashagan. Chiqib ketgandan keyin qayerda yashaydi? Xaybarda yashaydi. Undan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam oxirgi jang qilgan joyi hammasidan hal bo'lib Xaybarga boradi. Nimaga? Chunki Xaybar ana shu fitnalarni uyasi bo'lganligi uchun shu yerni tugatgan. Hop, endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam Haybarga haydavorgan Sallam ibn Mishkam va Sallam ibn Abil Huqayq va Huyay ibn Axtob va Kinan ibn Rabi' va boshqalar Qurayshning oldiga Makkaga borishadi. Va aytishadiki, "Ey Quraysh, Muhammad sizlarga ko'p azorlarni berdi. Agar sizlar unga qarshi urushadigan bo'lsangiz, biz sizlarga yordamchi bo'ramiz." Yahudlarning sifati mana shunaqa. Yahudlar ko'p avora bo'lishlikni yaxshi ko'rmaydigan qavm va eng qo'rqoq qavm. Yahud bilan shiyalar shunaqa. Eng qo'rqoq qavm bular gijgijlashga usta. U o'zi qo'rqoq insonlarning tabiati shunaqa bo'ladi. Mana bu yahudlar keyin qurayshliklarni gijgijladi. Keyin nimalar so'radiki? Qurayshliklar so'radiki, endi yahudlar ahli kitob bo'lganligi uchun, o'zlariga taskin bo'lishligi uchun, "Ey yahudlar, bizning dinimiz yaxshimi yoki Muhammadnikimi?" deyishdi. Yahudlar aytishdiki, "Balki sizlarning diningiz Muhammadning dinidan anchagina yaxshi" deb aytishdi. Va Alloh subhanahu taolo ularga mana shu botil so'zlarga keyin inkor qilib Nisa surasining 51-52 oyatlarini nozil qilgan. Hafiz ibn Kasir rahimahulloh aytadiki, mana shu oyatda alam tara ila allazina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wat taguti va yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda minal ladina amanu sabila. Mana bu yahudlar, ya'ni kitobda ulushi bor kimsalar, qanday kimsalar, ana bu botil sanamlarga va tagutga iymon keltirgan ahli kitoblar kofir bo'lgan kimsalarga aytishardiki, sizlar Muhammadnikidan ko'ra yo'lingiz nimaroq hidoyatliroq, yo'lingiz nimaroq to'g'riroq deb aytardi. Hozirgi ana shu tog'utlarni shariylari, tog'utlarni, ha, mullalari, ularning hammasining shariysi bor, ha. Biz har darsda aytamizki, tog'utni da'vat qiluvchi odam boshqa, tog'utni shariysi boshqa. Tushunyapsizlar? Ana shu tog'utni shariylari aytadiki, sizlarning yo'lingiz to'g'riroq deydi askarlarga boribdi, aytadida. Sizlar qurilgan davlat ustida, bir tartibga tuzgan davlat ustida yashayapsizlar. Shuni himoya qilishinglar, hali tartibga tuzilmagan davlat himoya qilishlardan ko'ra yaxshiroq deb aytadi. O'zbekiston nazar tutadi, misol. Ular ham yahudlar ham shunaqa deganda, chunki ular oxiratini sotgan odamlar.
Selan yoluyla Muhammed'kiden tuğurrak dedi. Allah subhanahu ta'ala dedi ki, ''Ulaike allazine la'anahumullah.'' Ana yani şöyle Allah lanetlegen kimseledir. ''Ve men yel'anillahu felen tecide lehu nasira.'' Kim Allah lanetlese onge bir yordamcını tapmıyorsan de ayet. Hop. Şimdi Yahudilerin bu degenin sebebi bilerdi ula. Nebi sallallahu yolu doğrulegeni. Bunun sebebi ne için idi? Uruş için halas. Başka narsı için mesedi. Hop. Ve Allah subhanahu ta'ala ki ayet dedi ki, ''Varaddallahu allazine keferu bi gaydihim lem yenalu khayra.'' Allah subhanahu ta'ala kafirlerin gazaplarını kaytardı. Biror natijaga erishmasdan qaytishdi va kafallohu al-mu'minina al-qital Alloh subhanahu taolo mana bu jangda mu'minlarga o'zi kifoya qildi va kana Allohu qawiyan aziza albatta Alloh qawiy va aziz bo'lgan zotdir. Demak, yahudlar bu narsaga qiziqtirgandan keyin o'z-o'zidan qurayshliklar Nabiy sollallohu alayhi vasallamga qarshi jeyish to'plashlikni boshladi va bunga qo'shilib G'otafon qabilasi ham qo'shildi. Hammalari ijobat qilib yahudlar, qurayshliklar va g'otafalliklar hammasi jish to'plashlikni boshladi. Hammasini jamlab kelganingizda askarlarning soni 10 ming kishi bo'lgan. Hammasini askari 10 ming kishi bo'lgan. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallamga bu xabar yetib borgandan keyin sahobalar bilan nima qiladi? Tabiiyki, mashvarat qiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, bizga katta jish kelyapti, nima qilamiz deydi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamga yaqinda shu iymon keltirib kelgan Salmon al-Farsi radhiyallohu anhu bor edi, u kishi Farsdan. Salmon al-Farsi radhiyallohu anhu aytadiki, "Yo Rasululloh, bizda bir uslub bor. Agar jang bo'lsa, shuni qo'llaymiz." dedi. Qaysi uslub desa, xandaqni kovlashlik. Ya'ni biz oldimizga katta bir xandaq kovlaymiz, hech kim o'ta olmaydi. Va mana bu uslub Nabiy sollallohu alayhi vasallamga yoqib tushadi, chunki bu arablardagi mavjud bo'lmagan uslub edi. Chunki Fors jangda ancha kuchli bo'lgan. Fors bilan Rumlar hozirgi kundagi qanaqa rivojlangan davlatlar bor-ku, askariy jihatdan. Xuddi shunga o'xshash bo'lgan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu so'zini olib bu hikmatli narsa bo'lganligi uchun arablarda topilmagan uslub bo'lganligi uchun bu narsani qabul qilib amalga oshiradi va sahobalarga keyin qodir bo'lgan sahobalarga xandaq kovlashlikka buyuradi. Xo'p, endi o'sha payt Madinaning holatini biz bilamiz, ha? Madina ko'zingizda bormi sizlarning? Yo'qmi? Sizlarda? Ana shu oldi tarafga xandaq qazitgan. Har bir 10 ta erkakka 40 ziro bergan. Har bir 10 kishiga 40 ziro bergan. Bir ziroyimiz yarim metr deganingizda ham har bir 10 ta erkakka 20 metr berganda, har bir 10 kishiga 20 metrni qovlashlikni bergan. Muhojirlar aytadiki, ba'zi bir zaif hadislarda kelgan, Salmon bizdan, Salmon bizdan deb aytishadi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam Salmanu minna ahlul bayt degan hadis bor. Buni Imom Hokim Mustadrakida kelgan, lekin nima sanadi zaif. Eshitgan bo'lsangiz kerak, Salmon bizdan degan hadisni. Lekin sanadi nima? Zaif. Xo'p, endi Xandaq g'azoti sovuq kunlarda bo'lgan. Xandaq g'azoti sovuq kunlarda bo'lgan va musulmonlar Xandaqni ana shu sovuq kunda qazishlikni boshlashadi va Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zi qo'shilib nima qilgan? Kovlagan. Mana shu haqiqiy qo'mondonni ana shu ya'ni boshchini ishi bo'ladi. Sahobalar bilan birga tushib Nabiy sollallohu alayhi vasallam kovlagan va o'zlari Nabiy sollallohu alayhi vasallam turpoq olardi. Turpoq kovlab turpoqni olardi. Imom Buxoriy va Muslim hadislarida Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam Xandaqni Muhojir va Ansorlar bilan birga sovuq kunlarda kovlashlikka chiqdi. Ana shu kunda musulmonlarga ishlab beradigan biror bir qul yo'q edi, xizmat qilib beradigan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam sahobalardek ochlikni, qiyinchilikni ko'rganda aytardilarki, "Allohumma innal aysha aysul axira, faghfiril ansori wal muhajira." Allohim, oxiratda hayotidan boshqa hayot yo'qdir, Ansor va Muhojirlarni o'zing kechirgin. Deb aytardi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni bir bayt ko'rinishda. Keyin sahobalar aytishadiki, "Nahnu allazina bay'u Muhammada ala al-jihad ma baqina abada." Sahobalar endi davom ettirishgan. Arablar she'rda mashhur bo'lganku, "Biz ana shu Muhammadga bay'at bergan kishilamiz, to tirik ekanmiz jihodda boqiy turamiz." Mana she'rni aytishadi. Va boshqa sahobiydan keladiki, Ahzob kunida Baro ibn Azib radhiyallohu anhu aytadi, "Nabiy sollallohu alayhi vasallam Xandaq kovlayotganlarini ko'rdim. Ana shu kunda terilariga nima tuproq yopishib ketgan edi, ya'ni oldilari ochilib qolganda aytardi u kishi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam juda tukli odam edi deb aytadi. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam sifatlaridan bittasi tuklik odam bo'lgan. Va o'sha kunda shu she'r aytayotganligini aytadim. Imom Muslim sahihlarida ham keladi, Ummu Salama radhiyallohu anha rivoyat qilinadiki, "Manasitu qawlahu sallallohu alayhi vasallam yamal khandaq wa huwa yu'atihim al-labin wa adbarra sha'ru sadrihi wa huwa yaqul Allohumma innal khayra khayrul akhirah faghfiril ansori wal muhajira." Ummu Salamaning rivoyatida sal boshqacharoq kelyapti.
Nabiy sallallohu alayhi vasallam u yerda nimani uzatyapti deyapti? G'ishni uzatyapti deydi. Ba'zi ulamolar bu boshqa g'azotda bo'lgan, chunki Xandaqda g'ish tashilmagan deydi. Buni ba'zi ulamolar shu masjid qurishdi deb aytadi. Alloh taolo alam. Xo'p, va Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'sha yerda Ammorni ko'radi. Ammorni ko'rib aytadiki: "Vayhahu ibn Sumayya taqtuluhu al-fi'atul baghiya." Ammorga, ya'ni Sumayyaning o'g'li bo'lganda, ota-onasi shahid bo'lgan-ku birinchi. Birinchi shahid bo'lgan oiladan Alloh rahim qilsin unga, uni bir bog'iy toifa o'ldiradi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bashoratlardan bu. Bog'iy toifa o'ldiradi. Ana shu ulamolar shuning uchun ham Ali roziyallohu anhu haq deb aytadi o'sha Muaviya bilan bo'lgan ishda. Mana shunda Muaviya tarafdan bir o'q kelib shahid bo'ladi keyin. Ammor roziyallohu anhu. Mana shuni aytgan deydi. Xo'p, endi ana shu kunda haqiqatda sahobalarning qornlari juda och bo'lgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam shu Xandaqni qazib turgan paytlarida qornlariga toshlarni boylab olib, nimani Xandaqni qazirdi. Va ertalabdan kechgacha ishlashardi va kechqurun borib ahllarga borib dam olishardi. Kunduzi ishlashardi, ahllarga borib kechqurun dam olishardi. Hop, va Xandaqni qazayotgan paytida Nabiy sollallohu alayhi vasallam birga ishlayotganini, u kishi ham ochligini ko'rib, ochlikka sahobalar tenglikda nima qilishardi? Sabr qilishardi. Imom Buxoriyning sahihlarida Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, "Inna yawmal Xandaq nahfiru va aradat kudiyatun shadida faja'a an-nabiy sallallohu alayhi vasallam faqol." Biz Xandaqni qazib turardik. Qazib turgan paytimizda bir katta toshga duch keldik. Aytishdiki, "Hadigi kudiyatun aradat fil Xandaq." Nabiy sollallohu alayhi vasallamga borib, "Ya Rasululloh, mana shu katta toshga duchor kelib qoldik" deb aytdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Ana nazilun, men tushib hozir olaman" dedi. Summa qama va batnuhu ma'subun bi hajar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam mi avval deydi, "Mana buzadigan borki hajar bo'ladigan." Ko'tarardi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'rishardiki, qorni tosh bilan bog'langan edi. Ana shu kunda biz 3 kun ketma-ket qazganmiz, birorta taom tatimaganmiz. Buni maskarda turganlar biladi. Taom tatimasi qanaqa bo'lishini. Faqada Nabiy sollallohu alayhi vasallam Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldida nimani urdi? Toshni bir urganda qumdek parcha-parcha bo'lib ketdi. Sahobalarning kuchi yetmagan. Nabiy sollallohu alayhi vasallamda ilohiy kuch bo'lgan. Va Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Muhojir va Ansorlar Xandaq qazishardi Madinaning atrofida. Ha? O'sha kunda bir arpob kelinadi. Qo'l to'la arpob kelinardi. Arpani ham muddati o'tib qolgan arpa edi. Yesak dumog'imizda arpani achchiq ta'mini sezardik. Keyin ko'z yumib yutib yubordik dedi sahobalar. Tushunyapsizmi? Arpani hozir hayvonlarga beramiz-ku, to'g'rimi? Sahobalarga shuni arpa olib kelinar ekan, eskib qolgan arpa. Achchiq ta'm bilan hidi bo'lardi dedi. Ko'zimizni yumib bir, ya'ni bir tortib yubordik. Sassiq hidi bilan achchiq ta'mi qolib ketardi dumog'da dedi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam shunga qaramasdan musulmonlarga bir qaytiladigan omonlik yeriydi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Qanaqa desa, umid qilinadigan markaz edi. Har qanaqa kullada Nabiy sollallohu alayhi vasallam hammani bir nimasini, ma'naviyatini nima qilib turardi? Ko'tarib turardi. Ya'ni iymoni kuchli ekanligi dalolat qiladi. Ana shu kunda munofiqlar sahobalarni yordamsiz tashlashgan. Ular nima qilardi? Munofiqlarning ishi shunaqa bo'ladi. Hozir ham misol, birodarlar ketdi, birodarlar jamoaviy ish desa, birodarlar endi munofiq demaymiz uni. Ya'ni shu munofiqning ishi shunaqa bo'lgan. Shu hazir bo'linglar shundan. Ketik jamoaviy ish desa, o'zini ishlarini boshqa ustiga ustun qo'yadi. U quladi, bu quladi, xullas jamoa chiqib ketguncha paypaslab turadi, ketgandan keyin kech qolman deydi. Misolda ko'p nimalarni ko'rlar. Janglarda ham ko'rlardi, misol, hamma ketib bo'lgandan keyin maqorga bitta odam keladi. "Ey, ketib bo'lding ham" deydi. Bo'lmasa 2-3 kun oldin aytilgan. Tayyorlanib turinglar, jang bo'ladi, birodarlar. Ha? Va munofiqlar nima qilardi desa, ishga kech kelardi. Nima qilish kerak? Kunduzini qisqartirish kerak. Kech kelib, erta ketardi. Va ba'zilari chiqishmasdi. Va ish paytida sekin orqadan nima qilishardi? Ketib yorishardi. Shuning uchun jamoaviy ishlarda birodarlar o'zingizlarning manfaat nimalarini chekka surib, jamoat ishi bor-ku. Musulmonlarning ommaning ishini muqaddam qo'yish kerak. Tushunyapsizlar? Hozir ozgina xotinining mazasi qochib qolsa ham bo'ldi. Gapir bo'lmaydi unga. Xo'p, va Nabiy sollallohu alayhi vasallamni ruxsatsiz va ilmisiz, bilmasidan turgan holatda ketib yorishardi. Odam nima? Ruxsat so'raydi-ku, to'g'rimi? Sahobalar ruxsat so'rardi. Ana shu kunda bir har xil mo'jizalar bo'lgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam tarafidan har doimgidek qiyin kunda mo'jiza bo'ladi. Ummatga ham mana shunday birodarlar. Qiyin kunda Alloh subhanahu taolo mo'jiza so'roy beradi. Faqat buni sizlar sezmasligingiz mumkin. Turkiya chegarasidan o'tganingizda ham mo'jizalar bo'ladi. Buni ochiq ko'z bilan qarasangiz bilasiz. Xo'p, Sahihda keladi Jabir ibn Abdullohdan. Ana shu kunda Nabiy sollallohu alayhi vasallamni qattiq och ekanligini bilib qoldim. Va ayolimga bordim, aytdimki, "Hal aindaki shay?" Huzuringda biror narsa bormi dedi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamning och holatda ekanligini ko'rdim dedi. Qarang, bular hamma narsaga chidagan, faqatgina Nabiy sollallohu alayhi vasallamning biror narsa bo'lishiga chidamasdi. Buni nimada ham ko'rdik-ku? G'azotlarda 3 ta sahobiy asir tushib qoladi.
Abu Sufyan aytadi ki Muhammad al-Shatta bo'lsa nima bo'lar dedisi. Vallohi dedi men uyda bo'lib turib Nabiy sollallohu alayhi vasallamga bitta tikan sanchilishligini xohlamayman. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam ochilgani ko'rdim dedi. Va uni ayoli bir xalta arpani chiqaradi va uyda bir yemga yemlab boqilayotgan qo'y bor edi. Kelgan uni ayoli bir qozonga go'shtni dimladi, arpani xamir qildi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldiga bordimda aytdimki, "Yo Rasululloh, bizni kichkina qo'yimiz bor edi, shuni so'ydik va ayolim shu arpadan xamir qilib qo'ygan. Agar atrofidagi bir ikkita odamni olib borsangiz, bir ziyofat qilardik" dedi. Va o'zingizdan qolganlarga ochmang bu sirni, iltimos deb aytdi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam shunday degandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam baqirib aytdilarki, "Fasohan Nabiy sollallohu alayhi vasallam, ya ahlal Xandaq, inna Jabiran qad sana'a su'ran." Fahayya hallan bikum. Ey Xandaq ahli, Jobir bizga bir, ya'ni ziyofat taomini tayyorlabdi. Taomga yalla dedilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Imom Ahmadning musnadida Jobir radhiyallohu anhu aytadiki, ziyoda qilgan o'shandan keyin inna lillahi va inna ilayhi roji'un degan. Bu musibat kelsa aytiladigan kalima. Summa qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam li Jabir, Jobirga aytdiki, la tunzilanna burmatakum va la tukhbizanna ajinatakum hatta aji. Mana bu xamiringlarni non qilmay turinglar, ana bu nimani to'kmay turinglar. Qozondagi nimani go'shtni olmay turinglar. Shundan birodarlar dalil qilib oladiki, narsalarni olib bozorga bir qilib kelasiz-ku, olib sanamaslik kerak, iloji bo'lsa. Ana shu xaltasida tursin, olib borib baraka shunda. Shundaylar Nabiy sollallohu alayhi vasallam to'kmay turinglar, buni qilmay turinglar deyapti, Nabiy sollallohu alayhi vasallam borish kerakda endi. Ya'ni shuni narsalarni hisoblashlik, ba'zi birodarlarni ko'rasiz, borib keladigan benzinigacha hisoblaydi. Oldin deydi, paloncha so'mga borib kelardim, hozir pistoncha so'mga borib keladi. Birodar, o'zingiz unuting bu masalani. Sal bo'shroq qo'ying, Alloh subhanahu taolo baraka beradi. Hamma narsa maydalasangiz, maydalashlasiz. Lekin rahm qilsangiz, rahm qilinasiz. Kechirsangiz, kechirilasiz. Kengchilik qiling, kengchilik qilinasiz. Maydalashing, maydalashlasiz. Nima degani bu? Maydalashsangiz, rizq kimniki? Bu sizni qo'lingizdagi narsa emas. Alloh subhanahu taolo ibodat qil, amal qil, halol ye dedi. Shu haloldan topib yeng, shuni g'amini qiling. Halol topishlikni g'amini qilish kerak. Endi bo'ldi, rizqni g'amini emas, lekin halolini g'amini qilish kerak. Ha? Halolni g'amini qiling, Alloh subhanahu taolo uyog'ini o'zi kifoya qiladi. Shuning uchun nusratni, misolda kelajakni g'amini Alloh qiladi. Siz tayyorgarlikni oling faqat. Alloh shuni buyurgan tayyorgarlikni oling. Kelajak kimniki? Alloh subhanahu taolo. Ertangi kun Alloh subhanahu taolo. Shuning uchun hamma o'zining ishini qilsin-da. Hamma o'zining ishini qilsa yaxshi bo'ladi. Rububiyat tavhidiga iymon shunaqa bo'ladi. Ertangi kunni, ishlarni, rizq, Allohning ishlarini o'ziga topshiring. Sizning g'amingiz emas u. Tushunyapsizmi? Misol ilmingiz o'qing, da'vatga sharoit yaratib berish Allohning ishi. Tushunyapsizmi? Siz hozir vaziyatingizda nima qo'lingizdan keladi? Shuni qiling, ertangi kunni sizga nima yaratib beradi, nima qiladi Alloh biladi. Sizni kerakli o'ringa o'zi qachon nima qo'yishni yaxshi biladi. Shuning uchun nimada hadis borki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadi, Ibn Taymiyya rahimahulloh shu shariat kitobida keltirgan. Kim amirlikka intilsa, kim amirlikka intilsa, Alloh subhanahu va taolo amirligini berib, hamma ishni o'ziga tashlaydi. Kim amirlikdan qochsa, Alloh uni amir qilib, unga yordamiga farishtalarni yo'llaydi. O'sha amirga. Shuning uchun qavmlar kelar, "Ya Rasululloh, bizni falonchi qilib qo'ying, men amir qilib qo'ying, men shunaqa ish qilib tashlayman." Odamlar bor-ku, qo'limga 500 odam bersa, fath qilib yuboraman deydi. Unday qilsa, bunday qilib yuboraman. Yaxshi. Lekin Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima qilgan? Shunday kelib turib, "Menga amirlikni bering, ya Rasululloh" desa, Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Bizda kim amirlikni so'rasa berilmaydi" deydi. Biz so'ramagan odamga beriladi. Ba'zi odamlar bo'ladi, "Shu amir bo'lmasam, buni mas'uliyat og'ir" deydi. Ayni shu odamga berish kerak. Endi ba'zilar bo'ladi, "Haliga qo'yavering, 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 qo'yavering" deb oladiki, unga berilmaydi. Tasanno qiladiganlar bor-ku. O'zi xohlab turib, ya'ni sunniy qiladi, yonga berilmaydi. "Qo'yavering, qo'yavering, qo'ying, qo'ying, qo'ying." Haliga bitta odam misol suv olib kelinsa, u zo'rg'a turadi ichmoqchi, birodar. Tez aylanadi, birodar. Ichadi. E'tibor berganmiz? Chin ko'ngildan kam bo'ladi-da, yuzaki aytadi. Endi xijolat ham qarab turib, birodar. Shunday aylanib ketdi tez. Va qala Jabir faji'tu va ja'a Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yaqdimu nas hatta ji'tu imra'ati faqalat. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan jamoasidan oldin yugurlab bordim. Yugurlab borib xotinga kelib aytdimki, "Ashaqa Nabiy sollallohu alayhi vasallam jamoani olib kelyapti" desa, xotin "Bika va bika" deb ketdi. "Sen aybing" deb, "Senga aytuvdim-ku. Sen aybing sen. Sen ochib qo'ygansan, ochmagin" degandim-ku. Desa, aytdimki, "Qad fa'altu allazi qulti." Aytgan ishini qildim. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam endi shu jamoani olib kelyapti, ya'ni. Va
U o'sha Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgandek, nimani xamirni chiqardi, nimani go'shtni pishirib qo'yganini qozonga va Nabiy sollallohu alayhi vasallam tufladi. Ya'ni bu degani tuflash boshqa, ya'ni tupurish boshqa, ikkalasining farqi bor. Ba'zi birodarlar misol namozda tuflashlik kerak degan narsani tushunmaydi-da. Misol yoningizda odam bo'ladi, boshqa qiladi. Qo'l qovurishi mumkin-da. Shunga u tuf degan boshqa narsa. Qo'lingizga suflashingiz, ha? Yoki misol sehr bo'lib qolsa, suvga o'qib tuflaysiz, suflaysiz-da uni. Ko'p tashlamaysiz, ya'ni suflanadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam shu nimaga qozonga supladi va aytdilarki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam mana bu nimalarni ham olib kelinglar dedilar. Xamirlarni ham olib kelinglar dedi. Hop, Jabir aytadi, Allohga qasamki, biror bir kishi xandaqdagi qaziyotgan biror bir kishi qolmasdan hamma yedi. Va qorinlari to'ygan holatda Jabirning uyidan hammalari chiqib ketishdi. Bu Nabiy sollallohu alayhi vasallamning barakasidan. Va boshqa hadisda ham keladi, taomlarning eng yaxshisi unda qo'l ko'paygani. Deb aytgan hadis bor Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan. Taomlarning eng yaxshisi uning ustida qo'l ko'paygani. Xo'p. Va boshqa mo'jiza Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sodir bo'lgan. Ana shu xandaq qazilayotgan paytida aytdi-ku, katta tosh chiqdi deb. Ana shu katta tosh chiqish mo'jizasi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam kelib, ana shu miyovalini olib turib, bismillah deb bitta uradi. Urgan paytida boshqa hadisda toshni 3dan 1 qismi tushadi. Ikkinchi urganda 2 qismi, urganda qolgan hamma qismi tushadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam shu yerda Sunan Nasaiyda aytgan gaplari bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallam toshni uradi, mevali bilan olib bismillah deb uradi. Ha, urganda 3dan 1 tushadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Allohu akbar, utitu mafatihash-sham. Allohu akbar, shomni kalitlari berildi. Wallohi inni la ubsiru qusurahal humra al-an min makani hada. Allohga qasamki, hozir men shomni qizil qasrlarini ko'rib turman dedi. Va yana bir marta urdilar bismillah deb, urganda 3dan 2 qismi, ya'ni boshqa qismi tushdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Allohu akbar utitu mafatiha Faris. Allohu akbar, Forsni kalitlari berilindi. Va men uni oq qasrlarini ko'rib turman. Hozir ko'rib turibman. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam olib kelingan. 3-uncisiga urdi Nabiy sollallohu alayhi vasallam bismillah deb, yana aytdiki, Allohu akbar utitu mafatiha al-Yaman. Yamanni nimalari kalitlari berildi. Wallohi inni la ubsiru baba Son'a. Son'a degan shahar bor, Son'aning eshigini ko'rib turibman hozir. Debatta haqiqatan ham Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan keyin u kishining ashablari nimalarni fath qilgan, mana shu aytilgan nimalar. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam shu yerda boshqa hadisda urganda shu oyatni o'qidilar. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan va adla. Robbini kalimasi sidq va adl bilan to'ldi. La mubaddila li kalimatihi. Allohning kalimasini o'zgartirguvchi yo'q. Va huwa as-sami'ul 'alim degan oyatni o'qiganlar. Mana shuni o'qib har uch urganda shuni o'qirdi. Va Salmon radhiyallohu anhu aytadiki, "Ya Rasululloh, siz nimani urayotgan paytingizda bir chaqmoq chiqqanini ko'rdim" deb aytadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Ya Salmon, ra'ayta zalik?" Salmon shuni ko'rdingmi desa, "Sizni haq bilan jo'natgan zotga qasamki ko'rdim" deydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Birinchi urganimda menga Kisroni yerlar ko'rsatildi." Va hatto uni butun shaharlarni ko'rdim deydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamga Alloh ko'rsatgan. Va sahobalar aytishki, "Ya Rasululloh, duo qiling, biz uni fath qilaylik, o'sha yerdan g'animanan olaylik" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam duo qildi. Keyin aytadiki, "Ikkinchi urgan paytimda Qaysarni nimalarini ko'rdim, shaharni ko'rdim" dedi. Sahobalar aytishki, "Ya Rasululloh, duo qiling, biz uni fath qilaylik, g'animalarni olaylik, nimalarni xarob qilaylik" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam duo qildi. Uchinchi urganimda Habashlarni yerini ko'rdim. Sahobalar aytadiki, "Ya Rasululloh, duo qiling" deb aytishadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Da'ul habasha ma wada'ukum." Shu yerda bitta nuqta bor. Habashlar sizlarni tark qilsa tark qilinglar. Sizlarni tek qo'yaptim, tek qo'yinglar. Va tarakut turka ma tarakukum. Turklar sizlarni tek qo'yibdimi, tek qo'yib turinglar. Bundan ba'zi bir ulamolar aytganki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu yerda qiyomatgacha jihod bo'lishligini inkor qilmagan. Lekin uzoq yo'l bosib borib turib, kuchli qavmga kuch yetmasdan qattiq mag'lubiyat kelishligidan qaytargan. Ana shu paytda Habashlarni yeri uzoq bo'lgan va turklar qattiq jang qilgan. O'sha paytda turklar ma'ruf bo'lgan, qattiq jang qilganligi uchun ikkalasini to'xtatib turinglar degan. Balki Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima qilgan? Kechiktirib turishlikka buyurgan. Katta-katta nimalarni, davlatlarni. Ha? Hozircha oldinglarda bora bilan mashg'ul bo'linglar, keyin sekin-sekin unga o'tasizlar, ma'nosini aytadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam haqiqatda bu aytgan mo'jizalari hammasi bo'ldi. Valam yamdi ala hadi hadisa, bu shu hodisa o'tmasdan, ha, ya'ni hech qancha o'tmasdan sahobalar shu davlatlarning hammasini fath qilishgan. 14-chi hijriyda Fisanatur Rabiya 10 min al-hijra ba'da zalika hadis bi 9 sinin. Demak, mana shu 14-chi hijriy bo'lsa, ya'ni 9 yildan keyin
Yarmuk bo'lgan, Xolid ibn Valid Rumni fath qilgan o'sha yerda. O'shanda Shom fath bo'lganda, Yarmukda. Va 15-yilida, Hijriy 15-yilda mana shu hodisadan 10 yildan keyin, hozir Shom jihodi ham 10 yil bo'lyapti. 10 yildan keyin Qodisiya ma'rakasi bo'lgan, Sa'd ibn Abu Waqqosning boshchiligida, unda Fors mag'lub bo'lgan. Va undan keyin shu Iroq davlatlari ham fath qilingan. 14-da Rum singan, Xolid ibn Valid boshchiligida, Yarmuk g'azotida va 15-hijriyda Sa'd ibn Abu Waqqos boshchiligida Fors mag'lub bo'lgan. U Qodisiya jangi. Shundan keyin Iroq fath bo'lgan. Ana shu kelasidan keyin Iroq fath bo'lgan. Ana shu paytda munofiqlarning gapi nima bo'lganda, mana buni gapini qaranglar derdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Hozir Xandaqda turishibdi-ku. O'sha yerda shu gaplarni aytyapti. Haqiqatda 10 yildan keyin bo'ldi, to'g'rimi? 10 yildan keyin fath bo'ldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgan narsa ro'yobga chiqdi. Aytadiki, mana bu odamga qaranglar derdi. Qorninglar och bo'lsa, hozir bittanglar bavul qilgani qo'rqasizlar chiqqani. Sizlarga mana qanaqa narsalarni va'da qiladi dedi. Aslida bu narsa katta gaplikdan boshqa narsa emas, balki Alloh subhanahu taoloni oyat hadislari shunga dalolat qiladi. To'g'rimi? Taqvo qilib, sabr turib, jihod qilsangiz, Alloh beradi. Odamlar aytadiki, misol har kungi siyosat o'qiydi yoki har kungi xabar o'qiydi. Har kungi xabar o'qi. Hammasini jamlab kelsangiz, oqibat taqvodorlarniki, to'g'rimi? Kofirlar mag'lub bo'ladi. Shu har kuni boshini og'ritib, eshitdingizmi, falonchi pistonchi qildi. U o'zining nazarida siyosatni o'rganyapti-da. Asl siyosat mana shu yerda emas. Siz vaqtingizni mana shu kitob va sunnatga sarflang, hamma siyosatni o'rganasiz shuning ichida. Tushunyapsizmi? Shuning uchun shayxlarni ko'p aytganmiz-ku, misol, telefon yo'q, boshqasi yo'q, hech ma'lumotlardan xabari yo'q, lekin sizga voqelikni to'g'ri baho beradi. Nima qilish kerakligini. Sizning oldingizdagi qilishingiz kerak bo'lgan ish, nima qilish kerak aytaymi? Hozir toqatingiz nimaga yetadi? Shuni bajaring. Ilm o'qish kerak, ilmingizni o'qib, kelajakdagi kunga tayyorgarlikni ko'ring. O'sha paytda siz turib bera olasiz. Bo'ldi, iymoningizni ziyoda qilib turing. A siz quruq havola o'rgansangiz, quruq gap bo'ladi-ku, shuni o'rgansangiz, keyin bitta ikkita havon yoki snayper otsa, shuni o'zingiz holatingizni ko'rasiz-da, ranglaringiz oqarishida, nimalaringiz, ancha qo'rquvlar boshqa. Shuning uchun kitob sunnatni o'rganing, xotirjam yashaysiz. Kofir keladimi, boshqasi keladimi? Nimani kutgandingiz? Kirishdan oldin nima kelgan o'zi odam? Xushini kelaman deysiz, sumkalarimni tashlab jang kirib ketaman deb o'ylaganmi? Ya'ni o'limga kelgan ekan, to'g'rimi? O'lguncha jihod. Mana shu narsa. Kutganingiz keladi. Demak, har qanday holatlarda mana shu mu'min bilan munofiqni o'zini ikkalasini gapi bo'ladi. Mu'min Alloh subhanahu va taoloni bergan va'dalariga, umidlariga, uni xor qilmasligiga, zoyi qilmasligiga qattiq ishonib yashaydi. Munofiqchi doim umidsizlikda yashaydi. Ishim o'xshamadi, bo'lmaydi, bekor ketman. Tushunyapsizmi? Bu ana shu ilmsizlikdan yoki mana shu iymoni zaifligidan yoki shunga o'xshash narsalardan kelib chiqadi. Mu'min doim aytganimizdek katta orzular bilan, katta niyatlar bilan, katta umidlar bilan va oliy nimalar ma'naviyat bilan yashaydi. Bu mancha mu'minning sifati. Nabiy sollallohu alayhi vasallam biror yerda ko'rganmisiz? Ma'naviyati tushib nima bo'lib ketganligini. Har qanday holatda Toif haydab chiqarib yorgan paytida ham nima degan Nabiy sollallohu alayhi vasallam? Men Robbim senga quvvatim zaifligidan shikoyat qilaman. Ya'ni kuchaytirib ber yo Rob. Tushunyapsizmi? Shikoyat qilaman senga. Mana shunday bo'lgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam duosi boshqacha bo'lmagan. Har qanday holatda ma'naviyatni oliy bo'lgan. Endi Xandaqni qazish tugagandan keyin, xo'p, mana bu kofirlarning katta jeshi yetib kelishligidan oldin bu Xandaq qazib bo'linadi. Endi Xandaqni qazilishlik muddatida ulamolar ixtilof qilgan. Ba'zi birlarning gapiga ko'ra 6 kun bo'lgan. Ibn Sa'd o'zining tabaqotlarida keltiradi buni 6 kun deb. Yoki Musa ibn Uqba Mag'oziy kitobida 20 kun deb keltirgan. Al-Waqidi 14 kun deb keltirgan. Ravdada Imom Navoiy rahimahulloh 15 kun deb keltirgan. Ibn al-Qayyim rahimahulloh Zadul Ma'adda 1 oy deb keltirgan. Endi buni hammasini jamlab turib, kitob muallifi aytibdiki, 2 qism bo'lgan. Birinchi qismi 6 kunda, qolgan qismi 1 oyda tugagan. 2 qismga bo'lib nima qilishgan? Bir qismi 6 kunda, ba'zilar aytgan bir qismi 1 haftada, bir qismi 1 oyda. Mana shuni 40 kun yoki 46 kun mana shu atrofida Xandaq qazib bo'lingan deb aytadi. Vallohu a'lam. Hop, mana shu xanda qazib bo'lingandan keyin sahobalar, ansor sahobalar kelib, "Yo Rasululloh, sizga hijratga bayat beraylik" deb kelishadi. Nimaga? Chunki muhojirlar hijratga bayat berganligi ansorlardan ustunligida. Aytadiki, "Biz Madina turibmiz, hijrat bayatini bizdan oling, yo Rasululloh." Desa Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Ansorlarda hijrat bo'lmaydi" deb aytadi. Ha? "La hijrata lil ansor." Ansorlar uchun hijrat yo'q deb Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgan. Hop, lekin ularning bir sifati borki, kim ansorni yaxshi ko'rsa
iymon alomati, yomon ko'rsa nifoq alomati, ya'ni ularning sharafi ulug' ekanligiga dalolat qiladi. Shuning uchun bu yerdagi Suriyadagi umuman mana shu Shom diyor deb aytamiz. Shom diyoridagi haqiqiy ansorni yaxshi ko'rishlik ham o'zi ibodat. Haqiqiy ansorni qalban yaxshi ko'rishligini o'zi nima? Ibodat. Birodar birodarini qalban yaxshi ko'rishligi ibodat. Faqat o'sha fe'lini yoqtirmaysiz, lekin qalban bitta birodar yaxshi ko'rishlik nima? Shuning uchun birodarlar bu yerdagi odamlarni mayli xatolari o'z yo'liga, boshqa so'z yo'liga. Musulmonmi? Hali din doirasidan chiqib ketmadimi? Shaxsiyatini yomon ko'rmanglar. Adolatsizlik qilmanglar. Shu narsani ikki quloqlikka qo'yib olinglar. Ayniqsa talab ilmda bu narsaga qattiq moslashish kerak. Nimaga? Chunki ertangi kunda sizni qarshingizga har xil odamlar chiqadi, boshqa qiladi. Keyin Alloh subhanahu taoloning dinidan yoqtirmagan odamingiz uchun Qur'on sunnatdan foydalanadigan bo'lsangiz, tushunyapsizmi? Hamma oyat hadislarni unga tushirib, boshqa qiladigan bo'lsangiz, xor bo'lasiz. Talab ilm xor bo'lgan shu o'zi. Shuning uchun nima? Islom doirasidan chiqib ketmadimi? Valo tursin. Valo tursin, uni faqat nimasini o'sha ishini yoqtirma, ajrata olishlik kerak bu narsani. Juda ham muhim narsa bu. Endi Alloh subhanahu taolo aytgandek, va izjaukum min fawqikum va min asfala minkum. O'sha kunda kofirlar sizlarni yuqorilardan va pastilardan kelgan degani, ya'ni Madinaning yuqorisidan va past qismlaridan to'planib, Xandaq oldiga kelishdi. Kelgan paytida mushriklarning askarlari bu narsani ko'rib dahshatga tushgan. Chunki hali qurayshliklar bunaqa uslubni ko'rmagan bo'lgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam askarlarni to'g'ri borib turib bitadi yo'q qoramiz deb o'ylaganda, kelgan paytida dahshatga tushgan. Ya'ni bu xandaqni qazilganligini ko'rib, boshqasini ko'rib. Xo'p, u aytishadiki, bu aniqki bu arablarning ishi emas, ularning ichidan bo'lgan arab bo'lmagan bir kishining ishi deb aytishadi. Ana shu kundagi sahobalar ham jangga chiqishadi. Mushriklar bu yoqdan kelyapti, xandaqni bir tarafiga. Sahobalar ham bu yoqqa kelib. Jish keladi, bir tarafdan kofirlar qancha edi adadi? 10 ming, musulmonlarniki 3 ming bo'lgan. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam ayollar bilan yoshlarni tepalikka olib chiqib qo'yishlikka buyurgan. Shu Madinaning bir tepaligiga olib chiqib qo'yishlikka buyurgan. Shunda ulamolar aytadiki, jang juda ham xatarli bo'lsa, ayol nimalarni chekkaroqqa qo'yib qo'yish kerak. Chekkaroqqa qo'yib qo'yish kerak. Agar ularni asir tushmaydigan bir holatda jang bo'ladigan bo'lsa, aqli yetsa qo'mondonni endi yaqinroq qolib kelib xizmat qilsa ham bo'lar. Endi Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'sha kunda Madinaga Abdulloh ibn Umm Maktumni noib qilib qo'yib keladi va bayroqni muhojirlardan Zayd ibn Haris beradi, ansorlarnikini Sa'd ibn Ubodaga beradi. Ikkita bayroq bergan. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam katibalarga bo'lardi jangda. Ansorlarning katibasi katibatul muhojirin ham bo'lardi. Muhojirlarning katibasi qilib bo'lgan. Muhojirlarning bayrog'ini Zayd ibn Harisaga, uni kimagini ansorlarnikini Sa'd ibn Ubodaga bergan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam agar dushmanga qarshi hujum qiladigan bo'lsanglar, Hamim la yunsorun degan narsani shior qilib olinglar degan. Bundan ulamolar aytadiki, jang paytida musulmonlarning shiori bo'lish kerak. Musulmonlar nimasi bo'lish kerak? Baqir chaqirlar bilan jang bo'ladi. Jang bo'lsa Allohu akbar yoki birorta shior qilib olish kerak. Biz hech qachon yengilmaymiz degan. Mana shu ma'noda. Hamim la yunsorun. Hamim, ya'ni Alloh biladi bu ayilgi huruf al-qatta deydi. Shuning uchun ulamolar Alloh subhanahu taoloning eng katta sifatlaridan buyuk katta sifati Rahmon sifati deb aytadi. Shuning uchun ham Fotiha juda ham katta buyuk sura, chunki unda Alloh Rob, Rahman va Rahim, Malik sifatlari. Mana shu to'rtta sifat eng katta sifatlari bilan boshlanadi. Shuning uchun eng buyuk sura va Arshni nimasidan ostidan berilgan ana shu Fotiha bilan nima? Baqara surasining oxirgi ikki oyati o'qish kerak. Majburiy o'qinglar. Xosatan Mujohid va Tolib ilm birodarlar, ana shuni Qur'on oxirgi ikki oyatini o'qinglar. Ha? Amanur Rasulu deb boshlanadigan shu oxirgi ikki oyatni doim o'qish kerak, chunki boshqa ummatga berilmagan. Sizlar qo'lingizdagi katta xazina bu. Shuni o'qigan odamga hech narsa yetmaydi, zarar yetmaydi. Inshaalloh zahmiyligiga ham hech narsa yetmaydi. Mana shayxlarni ko'rsanglar, juda bir e'tibor bersanglar, zahmiy bo'lganlari ham bor. Ba'zilar shu badaniga hech narsa bo'lmay, bitta dron bilan ketadi. Har nimada namoz o'qiymiz, nima? Robbana atina fid-dunyo hasana va fil-oxirati hasana. Bu dunyoda ham, oxiratda ham hasana. Alloh subhanahu taolo sizni bu dunyoda ham, oxiratda ham jannatlar ichida yashatishga qodir. Bu degani, ya'ni qalbingiz jannatda yashaydi-da. To'g'ri atrofda siqilish boshqa bo'ladi. Iymon ziyoda bo'laveradi, lekin qalbingiz jannatda yashaydi. Shuning uchun salaflardan aytadiki, kim jannatiy bo'lsa, oxiratdan oldin jannatda yashaydi. Kim oxiratda jannatiy bo'lsa, oxiratdagi jannatga kirishdan oldin bu dunyoda jannatda yashaydi deydi. Qanaqa jannat desa, qalbni salomat bo'lishligi. Illa man atallaha biqalbin salim. Allohni huzuriga kim salomat qalb bilan degani, ya'ni o'zi bu dunyoda yashaydi shu qalb bilan u. Tushunasizmi? Alloh alam.
Demak, ana shunda sahobalarning nimasi hamim la yunsorun bizni yuta olmaydi. Kofirlar bizni yutish olmaydi degan shior bilan jang qilishgan. Shuning uchun shu kungacha endi kerakli foydalarni olib kelyapmiz. Misol motor yoki pikaplarga nom qo'yishlik masalalari va mana shunaqa nimada shior bo'lishligi sahobalar davrida bo'lgan narsalar va katibalar nomlarini bo'lishligi ham bor narsa. Bu bid'at emas. Katibalar nomlarini bo'lishligi bor narsa. Va bayroq tutishlik haqida ham tugalyapmiz. Mana shu foydalarni o'zingizlar olib ketaverasizlar. Xo'p, endi Nabiy sallallohu alayhi vasallam Ahzobga kelgandan keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallamni o'sha hududdan buyoqroqqa, sal chekkaroqqa olib turib, Nabiy sallallohu alayhi vasallamga chayla qurishib, unga ansor sahobiyalarni xirosaga, ya'ni qo'riqlashga qo'yib qo'yishgan. Bilasizlar, sahobalar Nabiy sallallohu alayhi vasallam juda ham qattiq yaxshi ko'rishgan, ha? Hamma narsada qattiq saqlashgan va o'sha Ubad ibn Bishr kabi sahobalar kechasi bilan qo'riqlab chiqishardi. Xo'p. Ana endi o'sha kunida mu'minlar Ahzobni ko'rdi. O'z ko'zi bilan ko'rgan. 10 mingga yaqin jeshni Xandaqni u yoqda kelib turishganini ko'rishgan. O'tsiz bu narsani ya'ni bo'lmaguncha his qilmaydi odam. Oddiy ribotda sal his qilishingiz mumkin. Lekin o'z ko'zingiz bilan 10 ming jeshni ko'rmaguningizgacha bu narsani bilmadim. His qilish juda qiyin masala. O'shanda walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adanallohu wa rasuluhu va sadaqallohu va rasuluhu. Ana shu kunda mu'minlar Ahzobni ko'rishgan paytda, shu jamoalarni ko'rishgan paytda Alloh va Rasuli va'da qilgan kun mana shu edi deyshtdi. Hada ma va'adanalloh va rasuluhu va sadaqalloh va rasuluhu. Alloh va Rasuli sodiq bo'ldi haqiqatda. Aytgan gapi rost ekan deyshtdi. Ya'ni ularga nima deb aytganda Nabiy sollallohu alayhi vasallam? Ana shu Aqaba bayatida mol jonlari xatarda bo'lishligi, qizil qora ularga qarshi urushligi, shu narsani va'da qilgan. Bu degani ya'ni o'lim. Ko'rdim? Sahobalar ana shuni ko'rganda qalu hada ma va'adanallohu va rasuluhu. Alloh va rasuli va'da qilgan narsa mana shu bizga. Va sadaqallohu va rasuluhu. Alloh va rasuli sodiq bo'ldi haqiqat, sodiq so'zlari. Va ma zadahum illa iymonan va taslima bo'ldi. Nima bo'ldi o'sha kunda? Iymonlari ziyoda bo'lib, iymonlari va taslim bo'lishlari ziyoda bo'ldi. Boshqa narsa bo'lmadi. Iymon va taslim nima bo'ldi? Ziyoda bo'ldi. Hozirgi birodarlarimizning fahmlari shu darajada o'zgarib ketganki, subhanalloh. Kofir hujum qiladigan bo'lsa, jihod orqaga ketyapti deydi. Yerlar ketayotgan bo'lsa jihod orqaga ketyapti dedi. Asli ha va ma va'adanalloh va rasuluhu. Alloh va rasuli va'da bergan narsa shu edi asli. To'g'rimi? Ya'ni fahmlarni to'g'rilashligimiz kerak. Va Alloh va'da qilgan kunlar keladi inshaalloh. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgandek 10 yildan keyin Rum Forsga fath bo'libdimi? Fath bo'ladi inshaalloh. Faqat bu narsaga yaqinan ishonish kerak. U fathni ko'rishingiz sizga shart emas asli. To'g'rimi? Siz asosiy xizmat qilib keting. Asosiy poydevorlarni qo'yib keting, to'g'rimi? Misol talib ilim bo'lsangiz, talib ilim bitta talib ilim 5 ta bo'lsin, 5 tasi 10 ta bo'lsin, 10 tasi 20 ta bo'lsin. Poydevor qurilyaptimi? Mana shunday bo'lib, sekin-sekin rivojlanadi-da. Xo'p. Demak, yuqorida o'tgan darsimizda ham aytdikki, imtihon qattiqlashsa, nusrat yaqinlashadi degan. Haqiqatda Nabiy sollallohu alayhi vasallam jayshi Xandaqdan keyin mag'lub bo'lmadi. Kelamiz inshaalloh, Xandaqdan keyin mag'lub bo'lmadi. Chunki u eng qiyinida bu Ahzob eng qiyini. Eng qiyin jang. Nima qiyinligini hozir ko'rasizlar. Endi mushriklar bu narsani ko'rgandan keyin o'zini bosa olmadi, uyoq buyoqda Xandaq atrofida aylanishlikni boshladi. Nima qilish kerak? O'tkiz kelyapti. Ishtaha bilan kelgan, lekin jang qila olmayapmiz. Ishtaha bilan kelgan, biz hali ularni asir olamiz, hamma narsasini payhon qilamiz, Muhammadni o'ldiramiz deb kelgan, lekin o'ta olmayapti. Jazavaga shu bular atrofida otlarni aylantirishlikni boshlashgan va ana shu yerda umuman Xandaq g'azotida 20 kunga yaqin, ya'ni 1 oyga yaqin deyarli turgan mushriklar. Xandaq bu yoqda 1 oyga yaqin turib, keyin hech narsaga erisha olmasdan qaytib ketgan. Xo'p, ana shu kunlarda endi tabiiyki yahudlarni yuzlari ochilishligini boshladi. Munofiqlarning yuzi bir marta Uhudda ochiluvdi, to'g'rimi? Uhudda qaytib ketishgan. Endi mana bu kunda bitta yahud qabilasi qolgan. Kim u? Bani Qurayza. Mana shu Bani Qurayzani endi yuz ochilishlikni boshladi. Nima bo'ldi? Kelgan paytda summa inna Abu Sufyan ibn Harb kallama Huyay ibn Akhtab an yadhaba ila Bani Qurayza yas'aluhum an yanqudu al-ahd alladhi baynahum wa bayna Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Huyay ibn Akhtab bu Bani Nadirniki. Huyay ibn Akhtab u yerda chiqib ketgan edi. Endi nima qildi-da? Abu Sufyan bilan birga kelgan-ku yahudlar, Bani Nadirliklar birga kelgan-ku. Abu Sufyan aytdiki, borib sen Bani Qurayza bilan gaplashgin,
Muhammad bilan bo'lgan ahdini buzishsin dedi. Va agar buzishadigan bo'lsa, biz nimani olsak, ular shuni oladi, kerak bo'lsa Madina ularga qoladi. Biz hozir 10 mingta jeish bilan keldik, borib xabarni bergan. Va Huyay ibn Ahtob kechasi Ka'b ibn Asadni oldiga boradi. Ka'b ibn Asad Bani Quraydaning kattasi. Kechasi mana shu xurmozordan kelib, nimani Bani Quraydaning sayyidining uyiga kechqurun taqillatyapti. Keyin aytdiki, Ka'b ibn Asad kim bu dedi? Men Huyay ibn Ahtobman dedi, ochmadi. Yana taqillatdi, ochmadi, taqillatdi, ochmadi. Oxira aytdiki, och, nima, mendan qo'rqayapsan, boshqa qilyapsanmi? Hozir menga mehmon do'stlik qiladigan bo'lsang, senga zarar yetishdan qo'rqayapsanmi, boshqa? Keyin oxiri ochdi. Ochgan paytda aytdiki, men senga bir qattiq xush xabarlar bilan, yangiliklar bilan, katta jeyish bilan kelyapman dedi. Ka'b ibn Asad qo'rqib turganda aytdiki, bekorlarni aytibsan dedi. Sen dedi, ko'pik to'la bir dengiz bilan kelyapsan xolos dedi. Ya'ni bir to'la faqat ko'pik bilan kelyapsan dedi. Hech narsasi yo'q narsa bilan kelyapsan. Qo'rqib turgan payt. U aytdiki, sen Muhammad bilan aloqangni uzishing kerak. Bayatingni buzgin, bizga yordam bergin. Agar Madina fath bo'ladigan bo'lsa, senga hamma narsani beramiz. Va u aytdiki, men Muhammad bilan kelishib qo'yganman sallallohu alayhi vasallam. Hamma narsani ahd qilib qo'yganmiz. U menga biror marta ahdini buzgani yo'q. Bizga biror narsa ham zarar bergani yo'q. Aksincha bizga yordam beryapti xolos, deb aytdi. Lekin Huyay Ka'bni tezlatavordi, gapiraverdi, gapiraverdi. Oxiri nima? Ka'b ibn Asad nimani ahdni buzaman deb nima bilan kelishib ketdi? Huyay bilan kelishib ketdi. Ya'ni qaytaraverdi, qaytaraverdi. Oxiri bo'pti, nima qilishim kerak dedi. Sen bizga yordam ber. Bunga hujum qilishing kerak. Bizga oziq-ovqatlardan boshqa narsadan yordam berdi. Hatto sahobalar aytadiki, biz nimani Bani Qurayzani narsalarga, otlarga, tuyalarga nimalarni oziq-ovqatlarni yuklab, Qurayshliklarga olib chiqib berayotganini ko'rganmiz deb aytadi Madina orqasidan. Tushunyapsizlar? Xo'p. Xullas kalom Bani Qurayza mushriklar bilan birga musulmonlarga qarshi urushlikka nima qildi? Kelishdi. Shundan ko'rinadiki, aslida Bani Qurayza o'zi aslida nimaga haris bo'lgan? Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan aloqani uzishlikka haris bo'lgan. Bitta odam xohlamasa qilmaydi-ku, to'g'rimi? Misol siz jihod tashlab chiqib ketgingiz kelmasa, nima bo'lsa ham chiqib ketmaysiz baribirda, to'g'rimi? Lekin qalbda baribir bo'lsa, chiqadi baribir bu narsa. Keyin nima bo'ldi? U bu narsaga kelishdi, xiyonatga kelishdi. Keyin bu narsani Nabiy sollallohu alayhi vasallam qulog'iga eshitiladi-ku endi baribir. Zubayr ibn Avvomni bilishlikka jo'natdi. Va Zubayr ibn Avvom borib, o'sha yerda aylanib yurib, Bani Qurayzani haqiqatda ahdini buzganligini holatlardan, gap-so'zlardan bilib keldi. Va kelgan paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, Fidaka abi va ummi, ota-onam sizga fido bo'lsin deb Zubayrga bir marta ota-onasini fido qilgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Bu hadisimiz Imom Buxoriyning sahihlarida kelgan. U kishi aytadiki, qaytib kelgan paytimda Nabiy sollallohu alayhi vasallam ota-onasini jam qilib menga bir marta fido qildi deb aytadi. Va boshqa rivoyatda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Bani Qurayzani xabarini kim olib kelib beradi desa, Zubayr turaveradi, turaveradi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam bo'pti bor deb aytib turib, o'sha yerda hadisini aytganki, inna li kulli nabiyyin havari, har bir nabiyning havorisi bor. Ya'ni xos qo'riqchisi bor. Va inna havari az-Zubayr. Mani havoriyim Zubayr deb ana shu yerda aytgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Endi bu hadisdan oladigan foydamiz Zubayr ibn Avvomni fazilati kuchli ekanligi va bir kishini safarga jo'natib yuborishlik joiz ekanligi zarurat bo'lsa. Chunki Zubayr o'zi ketdi. Na zarurat bo'lsa. Va bundan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam ikkita saatni Sa'd ibn Muoz bilan Sa'd ibn Ubodani ham jo'natadi bilishlikka. Sa'd ibn Muoz bilan Sa'd ibn Ubodani jo'natib yuboradi. U aytadiki, boringlar, hatto menga ularning xabarini bilib kelinglar deb aytadi. Va kelsanglar, ko'zinglar bilan ishora qilinglar, odamlarga bildirib qo'ymanglar. Shundan qo'mondon kishi ba'zi bir xabarlarni yashirib, o'zini nimalarni jeshini vahimaga solmay turishiga joiz bo'ladi. Aytadi, agar haqiqatda bo'lsa, ko'zinglar bilan ishora qilib qo'yinglar, ya'ni o'sha ish bo'lgan ekanligini, bo'lmasa aytib qo'yaveringlar, yo Rasululloh, narsa bo'lmaydi deb ochiqchasiga aytinglar. Unaqa bo'lmasa, agar bo'lsa aytib qo'yinglar dedi. Keyin borishadi, borsa nima bilan Bani Qurayza bilan gaplashib ketishadi, ekanlar gaplashsa. Biz hech qanaqa ahdga vafo qilmaymiz. Bani Nazirimizni qanotimiz sindirdi Muhammad bitta. Qanotimiz sindirdi. Undan oldin qaynoqoni sindirgan edi. Hech qanaqa ahdimiz yo'q. Balki biz sizlarga qarshi ularga tur beramiz dedi. Keyin nimani Sa'd ibn Ubada so'kib ketadi ularni. Urushib ketadi-da. Keyin Sa'd ibn Muoz aytadiki, qo'l bilan so'kishganning foydasi yo'q, yur ketdik deb. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamga xabarni yetkazishadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam xabar kelgandan keyin Allohu akbar abshiru ya ma'sharal muslimin deb aytadi. Shu xabar kelgandan keyin aks xabarda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Allohu akbar ey musulmonlar jamoasi bashorat beringlar deb aytadi. Ya'ni nusrat yaqinlashayotganligi alomat, chunki hamma qarshi chiqyapti-da. Biror kishi qolmadi hozir. Oldin bitta Bani Qurayza turuvdi, biror kishi qolmadi.
Az hamma düşman gelen. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem keyin orqaga qarab yotib oldi. Yotib olishmadi sahobalar ikkilanib qolishdi. Nebi sallallohu alayhi vasallam nimaga undaqa bo'lib oldi dedi. O'sha paytda Nabi sallallohu alayhi vasallamga Allohdan vahiy kelganmi? Orqaga qarab o'girib yotib oldida, keyin boshini ko'tarib turdida abshiru bi fathillahi va nasri. Ikkinchisiga aytdiki, Allohning nusrati va fathi bilan bashorat beringlar dedi. Alloh alam Nabi sallallohu alayhi vasallam shu nimalarni ko'rgan, keyingi fathlar. Xo'p, endi haqiqatda Xandaq atrofida birodarlar, hozir bizga birorlarga bir xonada o'tirib eshitib qo'yapmiz, tinch joyda. U kunda sovuq bo'lgan. 3000 askar atrofiga 10000 askar kelgan. Va Xandaqdan bo'lib ham bitta-bitta o'tib ketadigan bo'lsa, sahobalar Xandaq oldidan jilmay turgan. Sizlar o'ylaysizlarki, Xandaq katta bo'lgandan o'ta, yo'q, unday emas. Xandaq katta ham bo'lgan, lekin o'tsa bo'ladigan bo'lganda ozmoz. Nimaga o'ta olmagan? Sahobalar turib tinmay otib turgan. O'taman deganiga otib turgan. Bo'lmasa keladi jish. Ana shu kunda Alloh subhanahu taolo u kunni ta'riflab aytadiki, izja'ukum min fawqikum va min asfala minkum. O'sha kunda sizlarning tepalaridan, ostilardan kelgan paytida va izza'atil absar va balag'atil qulubul hanajir. Ana shu kunda ko'zlar tinib, ya'ni qo'rqqanidan-da va qalblar mana shu yerga tiqilgan. Ulamolar mana shu nusrat shunda kelishligini aytadi. Qalblar mana shu yerga tiqilganda, ha, va tazunnuna billahi zununa, Allohga har xil gumonlarni qildinglar. Yomon gumon bo'lib qoladida endi ba'zida. Hunalika buzuliyal mu'minuna va zulzilu zilzalan shadida. Ana shu kunda mu'minlar sinalindi. Qattiq titrashda titratildi ular. Tushunyapsizmi? Ana shu paytda nusrat keladi. Hali tomog'ingizga biror narsa tiqilmayaptimi? Hali qo'rqinchli bo'lmayaptimi ishlar? Ana hali bor degan. Bu Ahzob surasi, Ahzob surasi bor o'zi. Qur'onda mana shu nom bilan mashhur Ahzob surasi bor. G'oliban mana shu voqealarni gaplashadi. Endi Imom Ahmadning musnadlarida sahih sanadi bilan Muhammad ibn Kab al-Qurozidan rivoyat qilinadiki, u kishi kufalik bir yigit bo'lgan. Huzayfa radhiyallohu anhuga aytadiki, "Ey Huzayfa," dedi, "sizlar dedi ro'aytum Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va sohibtumu, Nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'rdinglar u bilan sahoba bo'lib yurdinglar, havas qilyapti-ku. Endi katta ajrlarni olib ketdinglar," dedi. Namiya ibn Ahi dedi. "Ha, shunday haqiqatda," dedi. Keyin davom etiradiki, "Fa kayfa kuntum tasnaun?" Qanday yashardinglar, holatingiz qanday bo'lardi desa. Huzayfa aytadiki, "Vallohi laqad kunna najhad." O'sha paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam amriga to'liq bajarishlik uchun ijtihod qilardik. Qattiq tirishardik dedi. Haligi yigit aytayapti, ko'falik yigit aytayapti. Qol, "Vallohi law adraknahu ma taraknahu yamshi ala al-ard va la ja'alnahu ala a'naqina." Vallohi agar biz Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan birga yashaganimizda yerda yurg'izmasdik. Bo'ynimizda ko'tarib yurardik boshimizda, deb aytayapti. Huzayfa aytayaptiki, "Ya ibn Ahi," arablarda gap bor-da, "aka o'g'li" deyapti-da endi. "Ey faloncha," deyapti. "Vallohi laqad ra'aytuna ma'a Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bil Xandaq." Sen Xandaqdagi kunni ko'rganingda edi. Xandaqda shunaqa kunlarni ko'rdikki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytardi Xandaqda, "Man rajulun yaqumu fayanzuru lana ma fa'ala al-qawm thumma yarja." Kim bizga qavmni turib borib ko'rib kelib, nima qilganini qaytib keladi, derdi. Shart qilardiki, "Asallallohu ayakuna rafiqi fil janna." Jannatda men rafiqim bo'ladi deb shart qilardi kim borib qaytib kelsa. Hech kim turmasdi. Tushunyapsizmi? Nima uchun? Min shiddatil xauf, min shiddatil ju', min shiddatil bard. Xavfni kuchliligidan, ochligini kuchliligidan va sovuqni kuchliligidan hech kim turmasdi. Hozir darslarda takbirlarni aytib, qalbda jumbush shakli boshqa bo'laveradi. Ribotda qiyin kunlarda, sovuqlarda bir narsani qiling, ozgina 5 minut turib bering desa, ha? Qachon chiqarkan bu kech qolib ketibdi ko'robot. Sekin bilinadi-da odam shu paytlarda. Umuman ya'ni qiyin kunlarda bilinadi. Aytaptiki, "Sen havas qilmay qo'yaver ukkagina. Sen holating yaxshi. Mana shu zo'r hayotingda yashayapsan. Shunga shukr qilib, ha? Mana shu hayotingda yashab turaver. U kunda bo'lganingda, vallohu a'lam." deb aytadi. Ya'ni har bir zamonning nimasi bor? Rijollari bor. Ha? Xo'p. Ana shu kunda haqiqatda munofiqlar nima derdi? Muhammad bizga quruq va'dalarni beradi, deb aytardi-da. Hozirgi ba'zi bir sabrsiz birodarlarimizga o'xshab, shariylar sabr deyveradi deydi, qachongacha sabr qilamiz deb qo'yamiz. Xo'p. Endi ana shu kunda ba'zi bir kishilardan so'zda chiqqan, ya'ni yuzlar ochilgan kunlar, qiyin kunlar yuzlar ochiladi. Aws ibn Qoyziy degan bir kishi bo'lgan. U kishi Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan izn so'rab, "Uyimiz orqasi ochiq ya Rasululloh, menga ruxsat bering, ketmasam bo'lmaydi" degan. Alloh subhanahu taolo aytadiki, "Va yaqulul munafiquna vallazina fi qulubihim marad." Ana shu kunda qalbida kasal bo'lgan munofiqlar aytadi, "Ma va'adanallohu va rasuluhu illa g'urura."
Alloh va Rasuli bizga g'ururdan boshqa narsani va'da qilmaydi. Nima quruq gap qorin to'yg'izmaydi deydimi? Bu jahlat gap. Qur'on sunnat to'yg'izadi. Qur'on sunnat sizga ma'naviyatingizni to'yg'izadi. Va iz qolat ta'ifatun minhum ya ahli Yasrib la muqoma lakum farji'u. O'sha toifadan bittasi aytadiki, ey ahli Yasrib, mana bu yerda turishlik imkoni yo'q, sizlar qaytib ketinglar. 10 ming askarni oldi turishlik imkoni, qaytib ketinglar. Odamlarni shu ma'naviyatini sindirardi-da munofiqlar. Va yasta'dinu fariqun minhum, ulardan bir firqasi sizdan izn so'rardiki, nabiydan izn so'rardi. Yaquluna inna buyutana awra. Uyimiz orqasi ochiq deyshardi. Bahonada bu. Ha? Va ma hiya bi awra? Asl ochiq emas. Uy orqasi ochiq emas. Ha? Ribotga chiqmayman men. O'zim ishim bor. Mani muhim ishlarim bor. Ribotga chiqmasam ham bo'laveradi dedi. Asli gap boshqa yerda ketadi. In yuriduna illa firara. Ular nimani xohlaydi? Qochishni xohlaydi xolos. Boshqa narsani xohlamaydi. Qochishni xohlaydi. Va ana shu kunda munofiqlar fursat topdi deguncha musulmonlarning ma'naviyatini sindirardi. Ba'zi bir birodarlarimga subhanalloh ajablanas. Yaxshi istishhodiya qilsa ham, boshqa qilsa ham bo'lmaydi. Bunday qilsangiz ham bo'lmaydi. Bunday qilsangiz ham bo'lmaydi. Nima qilish kerak o'zi? Amal qilgan odamni ko'ramasa, o'zi bitta amal qilmasa. Misolda aksincha bir-birimizni nimalarimiz ko'tarib yashashligimiz kerak-ku. Xo'p. Lekin o'sha yerdagi mu'minlarning qalbi nima turgan? Mutmain turganda. Bu iymonni samarasi xolos, ana shu solih amallarning samarasi. Kechagi kunduz internetda o'tirib, kechagi kunduz axborlarni eshitib, lekin mujohidsiz, ichkaridasiz. Na bir toatingiz, na ibodatingiz yo'q, kechagi kunduz axborda o'tirasiz. Kechagi kunduz ma'lumot, faqat quruq gap, so'z. Ilm o'qib yurib shunga kiring, qalbingiz qorayganini sezasiz. Lekin shuni ichida yurgan odamga bilinmaydi. Ilm o'qib yurgan odam ozgina shaxslik xususida ortiqcha gap ko'payib ketsin. Shaxslar haqida bor-ku, chegarasi bor-da shaxs haqida gapirishim. Ozgina gap ziyoda bo'lib toifalar haqida ortiqcha gap ko'payib ketsin, qalbingiz qorayganini sezasiz. Chunki kitob va sunnat nurda, mana shuni ko'proq o'qishlik kerak. Ha? Ana shu kundagi Nabiy sallallohu alayhi vasallam va u kishi bilan birga bo'lgan sodiq sahobalar holat qanday bo'lganida Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytardiki, shunaqa qiyin kunlarda Muhammadning joni uni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, la yufarrajanna ankum ma tarawna min shidda. Mana shu ko'rib turgan qiyinchiliklardan sizlarga faroj keladi, qutulasizlar. Va inni la arju an atufa bil bayt al atiq amina. Men mana shu Allohning uyini omon holatda tavof qilishligimni umid qilaman. Va an yadfa Allohu azza va jalla ilayya mafatih al ka'ba. Ka'bani kalitlarini Alloh menga berishligini umid qilaman. Va la yuhlikanna Allohu Kisra va Qaysar. Nabiy sasam Quraysh aytmayapti, undan kattasini aytayapti. O'sha vaziyatda Kisra va Qaysarni halok qilishligini umid qilaman. Va la tunfiqanna kunuzahuma fi sabilillahi azza va jall va ularni boyliklari Allohning yo'lida infoq ihson qilinishligini, sizlarga berilishligini umid qilaman deb aytibdi. Qarang katta narsalar-a. Va ana shu kunda sahobalar Madinani qattiq qo'riqlashdi va qo'riqlashganda ham ana shu ayollarni saqlanib turiladigan tepalikning atrofida sahobalar kechasi bilan takbirlarni aytib yurardi. Jamoa jamoa bo'lib munofiqlarni, kofirlarni qo'rqitishlik uchun Xandaq atrofida ham Bani Qurayzan atrofida ham takbirlarni aytib yurishardi. Bitta zaif rivoyat bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning ammalaridan bo'lgan Sofiya o'sha bir yahudni o'ldirganligi haqida qissa eshitganmisizlar? Zaif rivoyat. O'sha paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Hassanni qo'yib ketgan bo'ladi. Hasan radhiyallohu anhu yoshi kattaroq bo'ladi. Keyin Sofiya aytadiki, Hasanga past odam yuribdi, borib qaracha dedi. Keyin aytadiki, bilasanki men narsani qila olmasligimni dedi. Keyin Sofiya o'zi nima qilib tushib turib, nima bilan yog'och bilan uni o'ldirib, keyin chiqadi, bor endi salbini olib chiq dedi. Salbini olib chiq dedi, endi bo'lmasa yondagi narsalarni desa, men kerak yo'q dedi. Mana shu rivoyat bor. Vallohu alam, shundan keyin Yahuda kelmay qo'ydi dedi. Buni zaif deb aytgan ulamolar, zaif rivoyat dedi, lekin o'rinda keltirib ketdilar men. Va hisor kuchaydigandan kuchaydi muhosara. Nabiy sallallohu alayhi vasallam endi G'atafonni kattalarga odam jo'natishlikka qaror qildi. Nima uchun? Madinani 3dan 1 xurmosini beramiz hosilni. Har yili sizlarga 3dan 1 hosilni beramiz, faqat sizlar o'z ketinglar G'atafonga elchi jo'natmoqchi. Keyin 2ta soat ansor sahobalar Sa'd ibn Muoz bilan Sa'd ibn Uboda aytishadiki, "Ya Rasululloh, buni biz o'ylab qilyapsizmi, Alloh buyurdimi?" Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Balki sizlar uchun qildim" dedi. Sa'd ibn Muoz aytadiki, "Ya Rasululloh, قد كنا نحن هؤلاء القوم على الشرك بالله وعبادة الأوثان لا نعبد الله
ولا نعرف وهم لا يطمعون أن يأكلوا منها ثمرة إلا قرا أو بيعا يا رسول الله ولا مشرك كده بزام مشرك كده لكن بزخ المايم الزه ولا يوم يهمن بوب كل بيرد يا سطوال بيرد باش خش سيه يوم استولا أفحين أكرمنا الله بالإسلام وهدانا الله وأعزنا بك وبه نوطيهم أموالنا الله ورسوله بزخ دعات قيانا دان كيجن ما نشر الزات كي إيش كان مزدان كي إسلام كرجان مزدان كي إند بزدان شو ناقص سلوب تيدن بو بز خرمالنا مزبولا والله ما لنا بهذا من حاجة بز بنا حاجات مزيوق والله لا نعطيهم إلا السيف حتى يحكم الله بيننا وبينهم ولا جا خرما مس قلشتان باش خشنا رسم بيرمي مس تا الله ولا بلا مزورتان مزد حكم تقرأ ده كين شو ناقلا مزدي ده وأنا بسيم بولد يعني وزيلا بلا يعني سلان ويلا بعيد كأنم ده الصحابة لا بنعرف سجى razı bo'lmadi. Ana shu paytda mushriklardan bir toifasi xandaqni kaltaroq, ozroq kuvlangan joydan sakrab o'tishlikka muvaffaq bo'ladi. Ularning ichida Dirar ibn Xattob, Nawfal ibn Abdulloh va Hubayr ibn Abi Wahb va Ikrima ibn Abi Jahl, Amr ibn Wud degan kuchli mushrik bo'lgan, Uhudda ham ko'p zarar bergan, shular o'tgan bo'ladi. Va bu yerda bir zaif rivoyat bor Ali radhiyallohu bilan jang bo'lganligi haqida bitta hadis chiqadi deydi. Ulamolar buni bir necha jihatlarni zaif sanashgan. Bulardan aytishadiki, o'sha paytda musulmonlarning ichida Abu Dujona, Zubayr ibn Avvom, Miqdod ibn Amr, Sa'd ibn Mos kabi shijoatli sahobalar turib, bitta aliman deb turishligi to'g'ri kelmaydi vaziyatga deydi. Tushundingizmi? Ya'ni bularni biz Uhudda ko'rdik-ku bu sahobalarni. Abu Dujonalarni qanaqa odamligini, qanaqa shuncha odam jim turib bittali aytganligi to'g'ri kelmaydi deb ko'p ulamolar buni keyin nimada ham munqata dedi. Ya'ni uzilishlik bor, rivoyatda uzilishlik bor. Rivoyatda qanday bo'lgan desiz, Amr ibn Wud o'tadi, o'tgandan keyin otini kallasini kesib tashlaydi rivoyatda. Bu degani men bo'ldi, o'lgunimcha urushaman demoqchida bu. Otini kallasini kesib tashlaydi. Keskandan keyin kim chiqadi dedi. Keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam yonida Ali turgan bo'ladi. Keyin Ali aytadiki, "Ya Rasululloh, men chiqay" dedi. "Ya uni tanisan, Amr ibn Wud desam Aliman" dedi. Keyin bu Amr ibn Wud desam Aliman dedi. Ya'ni yoshroq bo'lgansan. Ali radhiyallohu anhu. Right? Keyin chiqadi, u aytadiki, Abu Tolib meni yedirib ichirib yurardi, sen bilan urushgim kelmayapti dedi. Zaif rivoyat haqida gapiryapti. Ya'ni meni boqib yurardi, sen bilan urushgim kelmayapti dedi. Keyin uni hamiyatini qo'zitadi. Men urushgim kelyapti sen bilan dedi. Deb qo'zitib, keyin jang qiladi, Ali radhiyallohu anhu uni qatl qiladi degan rivoyat bor. Vallohu alam. Rivoyatda zaiflik bor. Uni endi sahobiylar qatl qilgan deb aytadi ulamolar. Umuman shu qissani nima qilishlik uchun qo'ygan sahobiylar qatl qilgan edi. Va ana shu kunda Nawfal ibn Abdulloh mushriklardan bittasi o'tadi, uni Zubayr ibn Avvom radhiyallohu qatl qilgan va ikkiga bo'lib tashlagan uni qo'ygani qilichi bilan. Xo'p, va shu yerda bir qissa bo'ladi. Bir sahobiy bo'ladi, Imom Muslim sahihlarida kelgan, Abu Said al-Khudriydan rivoyat qilinadi. Ismini keltirmabdi, bir yosh yigit bo'ladi, yangi uylangan bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam menda aytganimizdek sahobalar rioya qilgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam menda xandaqda turishadi. Uni uyi ichkarida. Har kuni kunduzini yarmida uyiga borganda ruxsat so'rab ketardi. Endi yangi uylangan oilalik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ruxsat berardi. Buni Abu Said al-Khudriy aytib beradi. Abu Said al-Khudriyni bu qissani aytib berishligining sababi namoz o'qib turgan paytda bitta bola kirib o'tiradi-da uyida. Keyin nimasini to'shagini tagi qimirlaydi-da, qo'rqib sakrab turadi. Sakrab tursa katta ilon bo'ladi, o'ldirishga tursa Abu Said o'ldirma deydi. Namozda turgan holatda qiladi, keyin salom bergandan keyin mana shu qissani aytadi. Qaysi qissa? Bu qissadagi bu yigit keladi. Uyga kelsa xotini eshigini oldida turgan bo'ladi. Nayzasi bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadi, "Nayzani olgin, Bani Qurayza senga zarar bermasin" deydi. Nayzasini olib kelsa, xotin tashqarida turgan bo'ladi, xotinini o'ldirmoqchi bo'ladi. Ya'ni chiqmaslik kerak-ku endi uydan tashqariga. Shunaqa bo'lganda endi arablar. Tashqariga chiqib olganini ko'rib, nayzani otadi, yoniga sanchiladi. Boshqa yerga sanchiladi. Aytadiki, "Sen nayzani otguncha ichkariga kirib qara, nima chiqib olganimni ko'rasan" deydi. Keyin kirsa, katta ilon nimani to'shakda o'ralib yotgan bo'ladi. Keyin sahobiy kiradida nimani ilonga sanchadi. Ilonga sanchib o'ldi deb o'ylaydi. Keyin olib chiqib uyini oldiga tikkalab qo'ygan paytda o'lmagan bo'ladi. Keyin u choqadi. Keyin sahobiy aytadiki nima? Hishom ibn Zuhro Alloh alam shu ko'rgan nimani? Kim birinchi o'ldi bilmadim deydi. Ikkalasi o'lgan. Ilon ham o'lgan, sahobiy ham o'lgan. Va kelib Nabiy sollallohu alayhi vasallamga aytishadi, "Yo Rasululloh, shunaqa ana shu vafot qilibdi, uni tiriltirib bera olasizmi Allohdan so'rab" deyishadi. Sahobalar shunaqa nima fikr bo'lgan, ya'ni xatodan ketdi deb o'ylayapti-da endi ilon bilan nima qilib. Ular aytadi, "Bizga tiriltirib bersin, Allohdan so'rang" deyishadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Istag'firu li sohibikum
birodaringga duo qilinglar deb turib shu hadis aytadi. Inna bil madinati jinnan qad aslamu. Madinada ba'zi bir jinlar bor islomga kirgan. Fa idza ra'aytum minhum shay'an fa azinuhu thalathat ayyam. Agar shulardan birortasini ko'rib qo'ysanglar, maqsad nima? Ilon. Shuni ko'rib qolsanglar 3 marta 3 kun izn so'ranglar, ketma-ket. Ba'zi ulamolar 3 marta yoki 3 kun degan. Ba'zi rivoyatlarda 3 kunlik kelgan, ba'zi rivoyatlarda 3 marta deb kelgan. Bu yerda Muslim rivoyatida 3 kun kelyapti. Ha? Fa in bada lakum ba'd zalik, shundan keyin ham ko'rinadigan bo'lsa faqtuluh, uni o'ldiringlar, ilonni aytibdi. Fa innama huwa shayton, u endi shayton bo'ladi. Buni ulamolar keyin boshqa nimalarda jamlab aytganki, ba'zi bir ilonlar bor, to'g'ridan to'g'ri o'ldiriladi, ogohlantirmasdan. Ikkita shoxlik yoki tepasida ikkita qora chizig'i bor. Keyin dumida nimasi bo'lgan, alomati bo'lgan. Uni ko'rganda o'ldirish kerak deb aytadi. Va qolgan ilonlarda shu sunnat mana shunday bo'ladi. 3 kun aytiladi. Agar sen Alloh va Rasuliga iymon keltirgan bo'lsang, chiqib ket uyimdan. Agar musulmon jin bo'lsang, chiqib ket uyimdan deb 3 kun ogohlantiriladi. Shundan keyin mana ko'rinsa, o'ldiriladi. Vallohu alam, o'sha musulmonni o'ldirib qo'ygan bo'ladi shu yerda. Vallohu. Xo'p, ana shu g'azotda, Xandaq g'azotida Sa'd ibn Muaz radhiyallohu anhu zahmi bo'lgan, jarohat yetgan, Imom Ahmadning musnadlarida sahih sanad bilan keladi. Xandaq g'azotida chiqib, Oysha onamiz aytadi, o'tirardim. Keyin odamlar o'tdi, odamlar orqasidan yurdim dedi, Oysha onamiz aytadi. Sa'd ibn Muaz keldi dedi. Va u bilan uni akasining o'g'li Haris ibn Aws bor edi. Sa'd ibn Muazda dira bor edi, ya'ni savut bor edi, lekin undan ba'zi joylar chiqib turardi. Men shu yerga tegib qolmasmikin deb qo'rqardim. Eng bo'yi uzun sahobiy edi, ko'rinib turardi da, Xandaq oldida yurardi, ha? Ana shu yerda keyin chir aytib yurardi. Keyin Hibban ibn Ariqo degan bir mushrik uni nayza bilan shu qo'liga tegadi, tomiriga tegib jarohatlaydi. Va Sa'd ibn Muaz Allohga duo qiladiki, "Ey Allohim, shu Bani Qurayzaning ishini ko'zim bilan quvontirmaguningacha jonim olma" dedi. Ulamolar shunda aytadi, duosi javobat bo'ldi. Haqiqatda Bani Qurayza nimasigacha turgan. Bani Qurayzaga hukm qilgan-ku keyin. Mana shunda jarohati Nabiy sollallohu alayhi vasallam jarohatini yaxshilashlik uchun alohida bir joyga chiqarib uni Allohda davolatgan. Xo'p, ana shu kundagi sahobiylarni davolab yuradigan ayol sahobiy bo'lgan. Sahobalarni davolab yurgan ayol sahobiy bo'lgan Urfaydal Aslamiya. Imom Buxoriyning Adabul Mufrad kitoblarida keladi. Lamma usiba akhal Sa'd yawm al-Khandaq. Sa'dni akhala, ya'ni mana shu yelkasi jarohatlangan paytda Khandaq kunida qiyin bo'lib ketdi. Havaluhu inda imra'atin yuqal lahu Rufayda. Rufayda degan ayolning oldiga borishdi. Va kanat tudavil jarha. O'sha kunda jarohatlanganlar nima qilardi u? Davolardi deb aytibdi. Va xulos kalom, musulmonlar ana shu Khandaqning oldida turib qattiq himoyalashdi. Mushriklar hammalari jamlanib, Xolid ibn Valid fikri bilan kelinglar, hammamiz jamlanib, nima bo'lsa bo'lsin o'tamiz dedi. Nima bo'lsa bo'lsin o'tamizga turib oldi. Keyin hamma jamlanib o'tamiz deganda, sahobiylar hammalari birlashib, ularga qarshi kamonda, nayzada, boshqa qilib qattiq turib beradi. Mana shu kunda ba'zi bir rivoyatlarda asr o'tib ketadi, ba'zi bir rivoyatlarda peshin asr shom xufton o'tib ketadi. Ibn Kasirda kelgan. Ba'zi rivoyatda bir mahal namozni, ba'zi bir rivoyatda to'rt mahal namozni o'tkazib yuborishgan. Umar radhiyallohu anhu sahih Buxoriyda keladiki, "Ya Rasululloh, Alloh ularni la'nat qilsin, namozni o'tkazib yubordim" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Men ham hali o'qiganim, vallohi ma sollaytuha, men ham hali o'qiganim yo'q" deb aytadi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam quyosh botgandan keyin asrni o'qiydi. Keyin nimani o'qiydi? Shomni o'qigan. Imom Muslimda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Mala Allohu ajwafahum va quburahum an-nar." Bularni Alloh ichlarini ham qabrlarini ham olovga to'ldirsin, bizni asr namozidan mashg'ul qilib qo'yishdi deb Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgan. Va boshqa bir rivoyatda aytganimizdek, Imom Ahmadning musnadlarida ham keladi, Imom Muslim shartiga ko'ra o'sha kunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Bilolga aytgan, takbir ayt degan, peshinni o'qigan. Takbir ayt degan asrni o'qigan, takbir ayt degan keyin mag'ribni o'qishgan, shomni o'qishgan. Ana shu paytda lekin nima namozi nozil bo'lmaganda hali qo'rquv namoz. Kimdir o'ylashi mumkin-da, Solatul Xavf o'qisa bo'lardi-ku ular desa, u paytda hali Solatul Xavf mashhur bo'lmagan edi. Bo'lmasa Solatul Xavfni yo'lda ham o'qib ketsa bo'lardi-da. Tushundingizmi? O'sha paytda hali mashhur bo'lmagan edi. Bundan murodiki, ya'ni nimadir ishla bo'lib kimdandir namoz o'tib ketib qolishligi mumkin. Tushundingizmi? Hali Bilol radhiyallohu anhu nimasidan ham kelaman, Bilolga ozon aytasan deydi, uxlab qoladi Bilol. Hamma uxlab qoladi bomdodga. Sahobalar bilan bilan. Keyin o'shandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam xuftonni ham o'qiydi sahobalar bilan. Xuftonni ham o'qib, keyin aylanib yursa ham uxlab yotgan ekan aytadilarki, "Ma alal ardi isobatun yazkurunalloha azza va jalla g'ayrukum."
Hozir yer yuzida sizlardan boshqa Allohni zikr qiluvchi yo'q. Shuning uchun iftorni kechiktirishlikning fazilati shu. Tushundingizmi? Shunday kechiktiringki, misolda imkoningiz bo'lsa, shuni kechiktiringki, misol talab bilan qiynalib qolsa mustasno. Mabodo dam kunlaringiz yoki kechiktiringki, ya'ni shu mana shu mintaqada hamma uxlasin. Sizdan boshqa Alloh zikr qiladigan odam qolmasin. Tushunyapsizmi? Yani buna qilaman desangiz, suriyalarda o'lib ketsangiz kerak. Suriyalar kech uxlaydi. Ya lekin Ramazondan boshqa payt, Ramazonda ular kech uxlaydi, lekin boshqa payt uxlaydi. Ana mana shu fazilatdan. Endi ana shu kunlarda, qiyin kunlarda Alloh subhanahu va taolo Nuaym ibn Mas'udga islom ne'matini beradi. Nuaym bu g'atafonlik kishi, ko'p xamir ichuvchi, aroq ichuvchi bo'lgan, hamma bilan ulfat bo'lgan. Yahudlar bilan ham, Qurayshliklar bilan ham ulfat bo'lgan. Haliga nima bor-ku endi haliga? Ulfatlarim deb qo'yadik. Ulfat degani ichuvchi odamlarda bizda. Vatanda ulfat deydi. Hamma shunaqa ichadigan odamni biladi-ku. Va Nuaym radhiyallohu anhu ana shu nimasi bo'lgan, ya'ni hamma yerda tanish bo'lgan. U kishiga Alloh subhanahu va taolo islom ne'matini beradi. Va men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tanirdim. Va Alloh subhanahu va taolo kunlardan bir kuni qalbimga islomni soldi, tashidi de Alloh. Va qarorini oldimda Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldiga chiqdim. O'sha paytda Mag'rib bilan Isha, shom bilan Xufton orasi edi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamni namoz o'qiyotgan holatda topdim. Va o'tirganimni ko'rdilar-da Majabik, ya Nuaym, Nuaym sen nima olib keldi dedi. Aytdimki, ya Rasululloh sizni tasdiqlagani va sizga iymon keltirgani keldim dedi. Bayhaqin rivoyatida keladiki, ya Rasululloh inni qad aslamtu deb aytadi. Islom kirdim dedi. Hozir islom kirganim hech kim bilmaydi. Buyuring nima qilay dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, innama anta fina rajulun wahid. Sen endi ichimizdagi bitta odamimizsan. Ha? Fa hadil anna mastata'at. Qodir bo'lganingcha bizdan zararni daf qil. Qarshi tur. Fa innal harb khud'a. Nabiy sollallohu alayhi vasallam shu ishorasi bu. Albatta jang xod'a yoki ba'zi rivoyatda xud'a, albatta jang xiladir. Ishora qilib qo'ydi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Bosh fikr bar kim bergan? Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Nuaym aytadiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan nima desam bo'laveradimi dedim. So'rab oldim, ruxsat so'rab oldim, so'ra. Qo'lingdan kelganini gapir, senga mumkin dedi. Nuaym chiqdi. Ha, Bani Qurayzaga keldi. Keldimda aytdimki, ularga jahiliyat davrlarida endi sizlar bilan ko'p yurganmiz dedim. Ey Bani Qurayza desam, qarashdi-da, to'g'ri aytasan, keke deyishdi. Sen bizni oldimizda tuhmatga qolgan odamlardanmasan, ya'ni hurmatli odamlarsan. Aytdimki, Quraysh bilan G'atafon sizlar kabi emas. Chunki ular keldi, ketadi. Sizlarchi? Bu yerda qolasizlar. Sizlarning bolalaringlar bor, mollaringlar bor. Qanday ko'chirib ketasizlar? Agar ish aksiga ketib qolsa, ayollaringlar bor. Agar ular ish o'xshamay qolsa, ketib qoladi, sizlarning holatingiz qiyin bo'lib qoladi. Ular uni o'zini bolalari, chaqalari boshqa yerda o'zini diyorda olib ketib qoladi dedi. Va shuning uchun yaxshisi ulardan sharafli odamlarni so'ranglar, ichingizda tursin. Har tomonlama sizlarga qulay bo'ladi. Sizlarning qo'lingizda bo'ladi, ha? Har tomonlama omonda bo'lasizlar dedi. Ular aytdiki, to'g'ri fikr aytding dedi. Nuaym chiqdi-yu, to'g'ridan-to'g'ri Qurayshga bordi. Abu Sufyonni huzuriga kirishlikka ruxsat so'radi, kirgizishdi. Abu Sufyon uni tanirdi. Ey Abu Sufyon, meni taniysan, ulfatchiligimiz bor, boshqa bor. Mandan birorta bir yomonlikni ko'rmagansan. Men G'atafondanman, o'zi sizlar bilan birgaman, boshqa. Senga bitta nasihat qilayman dedi. Aytdiki, ayt dedi. Faqat buni yashiringlar dedi. Mayli dedi. Sizlar Yahudni jamoasini bilasizlar. Ular hozir nadomatga tushib, Nabiy sollallohu alayhi vasallam Muhammaddan uzr so'rab, biz endi biz uzr qanday biz uzrchiligimiz oqlasak bo'ladi, yoki ani Qurayshdan kattalarini olib o'ldiraylikmi deb turibdi hozir ular. Va Muhammad ham shu narsaga rozi bo'lib turibdi. Shuning uchun agar sizlarning sharaflilaringizni so'raydigan bo'lsa, rozi bo'lmanglar dedi. Ha, keyin Nuaym G'atafonga chiqdi. G'atafonga chiqib ham Qurayshga o'ta aytgan gapini aytdi. Endi orada nima bo'ldi? Sufyon ibn Harb va G'atafonni kattalari Ikrim ibn Abu Jahlni va birinchi Qurayshliklarni Bani Qurayzaga jo'natishdi. Va aytishdiki, hozir jang qiyin bo'lib ketdi. Otlarimiz kamayib ketdi. Kutur, hayvonlarimiz suyapmiz, boshqa bo'lyapti. Yaxshi Muhammadga sizlar hujum qilinglar. Ha? Deyishdi. Deyishuvdi, Yahudlar aytdiki, bugun shanba deyishdi. Yaxshi ham Yahudlar shanbasi bor ekan. Bugun shanba deyishdi. Bilasizlarki, biz shanbada jinoyat qilib qo'yib, bir toifamiz maymunga aylanib ketgan. Bugun urushmaymiz deyishdi. Va boshqa kunlar ham urushmaymiz deyishdi. Bugun shanba, urushmaymiz, lekin boshqa kuni ham urushmaymiz deyishdi. Biz aslan o'zi Muhammadga qarshi urushmoqchi emasmiz deyishdi. Ha? Hatto eng sharaflilarni bizga beringlar, keyin bir narsani ko'rishimiz mumkin dedi. U aytdiki, "Yo'q, biz sizlarga sharaflilarimizni bera olmaymiz" dedi. Keyin ular qaytib kelishdi-da, Quraysh va G'atafon aytdiki, "Nimaga sharaflilarni so'radi-ku endi? So'ragandan keyin ular ketgan.
elchi ku endi hali hech narsa demasdan ketgan, ketgandan keyin aytdiki, nimani Nuaymni gapi to'g'ri ekan, ular biz sharaflilarimiz so'rayapti, bo'lmasa urushmaymiz deb aytyapti dedi. Va ular nima qilishdiki, keyin Quraysh odam jo'natdi, bo'ldi biz bermaymiz dedi. Bani Quraysh ham aytdiki, Nuaym nima qilgan ekan, to'g'ri aytgan ekan dedi. Keyin o'rtada xullas kalom nima tushdi? Xilof tushdi. Shuncha Alloh subhanahu taolo va kafallohul mu'minina al-qital. Alloh subhanahu taolo mu'minlardan bu jangda o'zi kifoya qildi. Mu'minlarga jangda o'zi kifoya qildi degan oyatni nozil qilgan. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, la ilaha illalloh vahda, sadaqa va'da, va nasara abda, va azza junda, va hazama al-ahzaba vahda, fala shay'a ba'da. Mana shuni eshitsanglar juma xutbalarida imomlar aytadi. Buni Nabiy sallallohu alayhi vasallam Makka fathida aytgan. Aytadiki, la ilaha illalloh vahda, Allohdan o'zga iloh yo'q. Sadaqa va'da, va'dasida sodiq bo'ldi. Va nasara abda, bandasiga nusrat berdi. Va azza junda, jundini izzatli qildi askarlarini. Va hazama al-ahzaba vahda, butun ahzoblarni jeyishlarni bitta o'zi mag'lub qilib qo'ydi. Kim? Alloh subhanahu va taolo. Bitta o'zi. Fala shay'a ba'da. Allohdan oldin ham keyin ham biror kishi yo'q. Va shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam boshqa duoni qiladiki, Allohumma munzil al-kitob, sari al-hisob, ihzim al-ahzab, Allohum mihzimhum va zilzilhum. Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima deyapti? Ey kitoblarni nozil qilgan zot, hisobi tez bo'lgan zot, mana bu ahzoblarni o'zing yerchilatgin. Allohum ularni mag'lub qilgin va arshini nima tagini titratgin, qalblarini titratgin. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam boshqa nimada Imom Ahmadning musnadlarida zaif sanadi bilan kelgan Abu Said al-Khudriydan rivoyat qilinadiki, Xandaq kunida aytdiki, yo Rasululloh, qalblarimiz bo'g'izlarimizga tiqilib qoldi-ku, biror bir aytib yurgani duo bormi? Ayting yo Rasululloh deydi. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Nam, Allohumma stur avrati va amin ravati." Buni qayerda o'qiysizlar ko'proq? Ertalabki va kechki zikrda o'qiysizlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Allohumma stur avratina." Birda jam sig'asida kelgan ekan. "Allohumma stur avratina va amin ravatina." Allohim avratimizni satr qilgin, ya'ni xatolarimizni o'zing satr qilgin va amin ravatina. Va qo'rqinchlarimizni omonlikka aylantirib bergin, ya'ni qalblarimizga xotirjamlik bergin. Ayni mana shu qo'rqinchli kunlarda ham o'qisa bo'ladigan duo mana shu. Xo'p, va mana shu kunda Alloh subhanahu va taolo bir shamolni sahobalarning yuziga uradi. Ya'ni shamol keladi, mana shu tarafdan shamol keladi. Mana shu shamol bilan mushriklar mag'lub bo'lgan. Va bu shamolni nomi Soba. Soba. Bu nusrat shamoli. Soba nusrat shamoli. Dabur halokat shamoli. Dabur halokat shamoli, bu ot qavmi halok bo'lgan shamol. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Ibn Abbosdan rivoyat qilingan hadisda aytadilarki, "Nusirtu bis-soba va uhlikat 'adun bid-dabur." Soba bilan nusratlandim, shu soba shamoli bilan va ot qavmi dabur bilan halok bo'lgan. Buni ulamolar hoshiyada aytadiki, soba bu sharqiy shamol. Sharqdan esadigan shamol. Va dabur buni ba'zi bir ulamolar aytadiki, ba'zi bir rivoyatlarda qabulam derkan, sobani nomini qabul. Nima uchun qabul deyiladi? Allohga yuzlanganlarning shamoli bu. Dabur Allohga orqa o'girib qochganlarning shamoli. Tushundingizmi? Shunga qabul va dabur. Ya'ni yuzlanishlik, orqa o'girishlikda, ha, al-adbar deydiku, orqasini o'girib qochganlarniki shamoli nima bo'ladi? Dabur. Alloh subhanahu taolo shu kunda shamol jo'natib aytadiki, ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallohi alaykum iz ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Ey iymon keltirganlar, Allohning ne'matini eslanglar. Ana shu kunda junud kelgan kunda sizlarga Alloh subhanahu va taolo shamolni va sizlar ko'rmaydigan askarlarni jo'natgan edi. U askarlar farishtalar. Farishtalar kelib turib, mushriklarning qalbiga nima solgan? Qo'rquv solgan. Ba'zi bir rivoyatlarda keladi, odamni agar yig'lashligi ko'pincha kelib turib nima farishta qalbni ushlar ekan. Qalbni ushlasa yig'i keladi ekan. Alloh alam ba'zi bir kalimalarda keltiriladi. Ya'ni odamda yig'i keladi-ku ba'zi bir da'vatlarda, ba'zi bir holatlarda kelib turib farishtalar qalbingizni ushlar ekan. Ushlasa yig'i keladi ekan. Keyin mana bunda hozir farishtalar kelib turib qalbiga nima solgan? Ularni qo'rquv solgan. Alloh subhanahu taolo va kanallohu bima ta'maluna basir. Alloh subhanahu taolo qilayotgan ishlaringni ko'ruvchidir deb aytibdi. Hop, Ibn Kasir rahimahulloh aytadiki, nima uchun bu halokatlik shamol bo'lmadi? Ha? Shamol bor, shamol, kuchli shamol. Ularni yani turishga qo'ymaydigan shamolda, lekin halokat qo'radigan darajada emas. Buni Ibn Kasir rahimahulloh mana shu Anfal surasidagi Anfalning 33 oyatidagi tafsirda keltiradiki, "Va ma kana Allohu li yu'azzibahum wa anta fihim."
sen madamiki bor ekansan Alloh subhanahu taoloni azoblamaydi degan oyatni keltirib turib Nabiy sallallohu alayhi vasallam rahmat bo'lgani uchun ummatga mana shu ishlarda ham yumshoqlik bo'lgan deb aytadi. Aslida bu shamol badanni ilma teshik qiladigan shamol bo'lishi kerak deb aytadi. Ana shu kunda ularni na idishi na boshqasi hech narsasi turmay uchib ketaverardi. Haymasi ham otlari ham boshqasi ham turmasdi joyda. Keyin ana shu kunda haligi yosh yigitga Huzayfani gapirgan gapi bor-ku shu hadisning davomida keladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam jannatni va'da qilaman kim chiqadi deydi-ku. Hech kim chiqmaydi. Keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam shu narsani aytdi. Kim dushman xabarini bilib keladi unga jannat bashoratini beraman dedi. Hech kim turmadi dedi. Sovqotib o'tirardik dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Huzayfa turdi dedi. Men Nabiy sallallohu alayhi vasallam gapiga radd bera olmasdim. Inkor qila olmasdim. Keyin chiqdim. Va aytdi lekin Nabiy sallallohu alayhi vasallam fanzur ma yaf'alun bor nima qilyapkanligini qaraginda wala tuhaddisanna shay'an hatta ta'tina bizga kelganimizgacha birorta ish kal qilmagin. Harakatga o'tma ortiqcha. Bilu kel. Boshqa narsa qilmagin. Huzayfa radhiyallohu anhu chiqadi. Chiqqan paytda sovuq kechada chiqadi. Borib Abu Sufyonni nimasiga o'tirgan jamoasiga kelib o'tiradi. Unda ham sovuqda hech kim ko'rmaydi bir-birini. Nima ham o'tni ham o'chirib qo'ygandi shomol. Keyin kelib o'tirgan paytda Abu Sufyon zakiy odam bo'lganda kimdir o'tirganligini bilib hamma sherigini tekshirsin dedi. O'sha paytda aytadi. Keyin Huzayfa radhiyallohu undan ham zakiy. Keyin sen kimsan dedi. Sen kimsan dedi. O'ngiga chapiga qarab, keyin kelasi ismini aytadi, bo'ldi dedi. Shuning uchun ba'zi odamda misol bir kishi bilan tortishmoqchi bo'lsangiz, unga siz savol tashlashingiz kerak. U shunda sizning savolingizga javob berish bilan ovora bo'lib o'tib ketadi. Tushundingizmi? Shuning uchun birinchi savol tashlash kerak. Tushunyapsizmi? Keyin aytadi, "Bunga sen kimsan?" deydi. U ismini aytadi, "Bu sen kimsan?" deb o'sayapti. Tugaydi shu bilan. Keyin Abu Sufyon aytadi, ana shu majlisda aytadi, "Alloh subhanahu taoloning nimasi o'zi zo'rga borib kelinyapti-ku. Borgan garsha katta xabar bilan keladi. Borgan o'sha nimasida majlisda aytadiki, Abu Sufyon, "Sizlarni bilmadim-u?" Hozir bu yerda otlarimiz ham tura olmayapti. Bani Qurayzani ishini ko'rdinglar. Va mana bu qattiq shamol, na qozon turadi, na bir xayma turyapti. Yaxshisiman, ketmoqchiman deb turib, tuyasining ustiga chiqib haydaydi 3 marta. Haydaganda tuyaning oyog'i odatda boylab qo'yilgan bo'ladi. Tuya o'zi zuvoradi. Ya'ni shu darajada azmi qaror qilgan ketishlikka-da. Keyin ketadi, bir ozgina toifa qoladi. Abu Sufyon bilan ergashib qolgan kishilar ham ketadi. Endi Huzayfa aytayaptiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam shu gaplar yodimda turmagan deydi, rosa o'ldirishlik imkon bo'lduni deydi. Lekin Nabiy sollallohu alayhi vasallam qilib qaytib keldim deydi. Ha? Shuning uchun ham ba'zi aytganmizku, muallimi xato bo'lsa ham muallimiga ergashgan talib to'g'ri ish qilgandek bo'lib o'zini aqli bilan ish qilayotgan talibdan yaxshiroq. Ba'zi aytgandek shekilli. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam gapiga itoat qilib nima qilgan u? Bitta gap nima qilmasdan bo'lmay kelgan. Hop, va boshqa nimada keldim deydi. Kiyim paytimda Nabiy sollallohu alayhi vasallam namozda ekan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ayollarini kiyimini kiyib olgan deydi. Yoki ba'zi ulamolar aytadi, ham ayollar ham erkak kiyadigan cho'pon edi deydi bu. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam sovuq kunda shuni ustiga o'rab olib namoz o'qib turgan bo'lgan. O'qib turgan bo'lgan paytda ruku holatida turganda kelib qoladi Huzayfa ibn al-Yamon. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ishora qiladi. Ya'ni namozda ishora qilishlik joiz shundan. Keyin ishora qiladi, ya'ni yaqinlashlikka. Ya'ni yaqinlar yana ishora qiladi. Kelgandan keyin o'zining nimasiga to'nini ichiga oladi. Keng bo'lgan ekanda ma'nosidan keyin Nabiy sollallohu ruku qilib, sajda qilib namozini o'qirdi. Men bir tarafida sinib o'tirardim deydi. Ya'ni Nabiy sollallohu ya'ni sovuqligini boshqa qilib bilib, ya'ni uni nimasiga olgan. Aytadiki, Ibn al-Yaman o'qut, mal xabar, o'tir, nima gap deydi. Namozdan keyin Nabiy sollallohu "Ya Rasululloh, insonlar tafriqaga tushib, hammasi aloqda-aloqda bo'lib ketyapti. Bir kichkinagina toifa qoldi, xolos." dedi. Va Alloh subhanahu taoladan siz umid qilgan narsani umid qilamiz endi. Ya'ni nusratni deb aytadi. Va xullas qilib mana shunday qilib Alloh subhanahu taolo bu askarlarni tarqatib yubordi. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam fathga erishdi. Mana shunday qilib hech narsasiz. Hech narsasiz. O'sha xandaqni qazishda paytida qiyinchilikni ko'rishdi, lekin o'shanda ham Jabroddan xunuydi to'yib kelishdi, to'g'rimi? Ha, mana shunday bo'lib fathga erishdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam shundan keyin aytdiki, katta narsada bu. Bittasini yengib oldi-ku buni. Buni yengib olgandan keyin aytdiki, bu qiyin vaziyatdan ham sahobalar tur berdimi? Tur bergandan keyin aytdiki, "Al-an naghzuhum va la yaghzunana." Endi shu kundan boshlab biz ularni ustiga g'azot qilamiz, bizga endi g'azot qila olmaydi. "Nahnu nasiru ilayhim." Biz ularga boramiz endi. Bu degani shu narsani aytgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Bu degani, ya'ni bir chiyrig'dan o'tib bo'ldi-ku sahob, endi tur beradi bular. Endi tur beradi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "La yaghzuwannakum ba'da hada abadan." Bundan keyin sizlarning ustingizga hech kim g'azot qila olmaydi dedi. O'sha sahobalarga aytibdi. "Valakin antum
تغزونهم لكن سلو استجى غزات قلب بارس سلو شلون نبي صلى الله عليه وسلم تعرفنا بشارة بجان ونبي صلى الله عليه وسلم نصرة وفتح بلان يانا لما جاء مدينة جاء قيت في كلا ده إن شاء الله كينج موضوع مس بني قريظة غزات بلاده نبي صلى الله عليه وسلم كلب سلاحنا قوي جنب بيتة أزجنا قسم نايت قوي مس سلاح لارن قوي ده قوي جنب بيتة ده جبريل عليه السلام دي حياة الكلب يكون اشتكيلا ده عايشة نام زيت ده كي درجة ده كورردم ustu boshi chang holatda kelganida ya'ni Jibril alayhissalom shunaqa shoshilinch bilan kelgan. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam qilichini qo'yganda, qilichingni qo'ydingmi? Biz hali qo'yganimiz yo'q dedi farishtalar. Biz hali qilich qo'yganimiz yo'q dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam qayoqqa desa, Bani Qurayzaga deb ishora qiladi. Va o'sha otliq bo'lib chiqib ketiladi. Ba'zi birlar aytadiki, shu Nabiy sollallohu alayhi vasallam Bani Qurayzaga chiqishidan oldin hamma chang bo'lib ketdi dedi. Ya'ni farishtalar jamoasi nima bilan chiqib ketganligiga dalolat qiladi. İnşallah mana shu g'azot haqida bo'ladi, Bani Qurayza haqida. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima bo'lyapti? Qasos oladi Bani Qurayza haqida va Bani Qurayzaga boshqa narsalarga qilmaganini qiladi. Chunki Bani Qurayza eng yomoni, yahudlarning ichida eng yomoni bo'lganligi uchun boshqalarga qilmagan narsani qiladi. Va demak, mana shu g'azot, Xandaq g'azoti, demak, mag'lub bo'linmagan, balki sahobalarning rosa sinalgan g'azoti hisoblanadi. Va robbarosa vallohu a'lam 24 kun bo'lgan deb aytadi ulamolar. 24 kun bo'lgan. Zulqa'dada, Zulqa'dani 7-chi kunida bo'lgan. Qaytib kelgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam Zulqa'dani 7-chi kunida, chorshanba kuni. Alloh taolo alam, Alloh subhanahu taolo darslarimizni manfaatli qilsin. Shu ilmlardan foyda oladigan, Qur'on sunnatga ergashadigan kishilardan qilsin va ilmni mehr-muhabbat bilan oshiqqan holatda, chanqagan holatda oladigan qalblardan qilsin.